أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgan dersimiz bo'lsa Şeyh Said Ahmed Balanbori rahimahulloh yozgan Mabadiul Usul nomli kitobimizniki qiyos bobining davomida turyapmiz. Qiyos bahsiniki davomi. Biz oldingi darsimizda qiyos deganning nima ekanligini tushuntirgan edik. Qiyos degan taqdirul far'i bil asli fil hukmi vel illah deb tushuntirgan edik. Qiyos degan qanday narsa deganda, qiyos degan farqni asliga hukm jihatdan va illat jihatdan nima qilish, o'lchash, shuni qiyos qilib, shuni o'xshatish degan edik. Undan keyin bu qiyos qilish uchun 5 tane shart bor ekanligini so'zlagan edik. 5 shart bor ekanligini. Birinchi shart bizni qiyos qilmoqchi bo'lgan ishimizning, bizning qiyosimizning qarshi-qarshisida bir nas kelgan masala bo'lib qolmasi kerak, bir nas. Masalan, biz qiyosda kulganga, namozda kulganga tahorat sinmaydi qiyosimizda. Chunki namozda turib bir odam kulish emas, bir kimning g'ayvitini qilsa-mu, hatto bir kimni tuhmatchalab, bir kimni tillasa-mu, tahorat sinmaydi, faqat namozi buziladi qiyosda. Ammo qiyosimizga qarama-qarshi holda bir hadisda bir qarg'u odamdan birisi kelib, bir katak tushib ketganda, sahobalarimiz kulib ketganda, payg'ambar alayhisalom ularni nima qilishga buyurgan? Tahorat ilishga, namozni va tahoratni va namozni iyoda qilishga buyurgan. Demak, qiyos bunda nas kelgan yerlarga nasga qarama-qarshi holda qiyos sabit bo'lmaydi. Endi ikkinchisi, bu qiyosning o'zi nasning hukmlaridan, nas kelgan bir hukmlardan bir hukmni o'zgartirib o'tmasi kerak degan edik. Ya'ni masalan, Qur'oni Karimda mesela İmam Şafii rahimahullah masalan tahoratda niyat shart dedi. Tahoratda niyat shart degandan keyin shunday qaraydigan bo'lsak, biz nima qilsa qiyos qildi. Ya'ni tayammumda niyat qilish shart. Xuddi shuni tayammum degan tahorat, shuning uchun tahoratda niyat qilish shart bo'lishi kerak deb qiyos bilan hukmni chiqarsa, buni deymizki, biz shunday qiyos qilaylik desak, zodi qiyos to'g'ri, lekin qiyos qilaylik desak, bu yerda mutlaq Qur'oni Karimdagi mutlaq hukmi muqayyatga aylanib qoladi. Nima bilan? Qiyos bilan zanniy bo'lgan dalil bilan qat'iy bo'lgan dalilni, qat'iy bo'lgan hukmni muqayyatni mutlaqni muqayyatga aylantirib chiqib qoladi. Hukm Qur'on nasning hukmlaridan bir hukm o'zgarish kelib chiqadi. Shuni qiyos qilishga bo'lmaydi. Uchinchisi, endi bu qiyos nimani? Ya'ni bizga shar'iy hukmni isbotlash kerak. Lug'at lekin shar'iy hukmni isbotlamay, lug'atdan bo'lgan bir ma'noni isbotlab bersa, bu qiyos durust bo'lmaydi. Ya'ni lug'at bilimiga qiyos ishlatga bo'lmaydi. Faqat ham qiyosni shariat ahkomlariga ishlatishga bo'ladi. Anladin? Masalan, haroqni mas qiladigan narsaning biri, masalan, biz haroqniki haromligini mas qilish illati bilan chiqardik. Hadislarni kullu muskirin haram degan. Ammo bir odam üzümni qaynatib yerimni qolish qaynatganda, buni xamir, nima xamir bu desa, chunki bu aqlni yo'g'ib oladi. Ya'ni xamir degan gapdanki ismiga shu lug'at jihatdan ma'no yuqamirul aql degan gap tushadi. Shuning uchun buni harom dedik deb bunda desa bo'lmaydi. Biz buni faqat ham shariat tarifidan isbotlay olamiz, lug'at tarifidan emas hukmni. Undan keyin to'rtinchisi bo'lsa, masalan, nima bo'lmasi kerak? Ya'ni bizniki aslini hukmi qiyos qilmoqchi bo'lgan bizniki qiyos qilmoqchi bo'lgan ishimiz maqis deb ataladi. Aslisi maqis alayhi bo'ladi. Maqis alayhidagi hukm ya'ni aql bilan belgili bo'lmaydigan narsa bo'lmasi kerak. Aql bilan tushungili bo'lmaydigan, illatini va hukmini aql bilan tushungili bo'lmaydigan narsa bo'lmasi kerak. Cho'qim aql bilan tushungili bo'lgan narsa bo'lishi kerak. Masalan, Peşim namozi 4 rakat. Peşimning farzi 4 rakat desak, buniki illatini nima shu 4 rakat degan buni illatini tushunmaymiz.
Bu tevkifi. Tevkifi aslında biz demiş kılıp suraşkın bulmaydı. Demiş kılıp suraş hakkımız mı yok? Mesela Peygamber Aleyhisselam Hurmuş şerbetide Nebidet temelde tarat ağan. Ondan başka biz bunun qalaplan buniki Hurmuş şerbetinin nemi üçün tarat ağıl bulduğunu biz bilemeyimiz. Ama tevkifi. Peygamber Aleyhisselam ağandikin eli ruhsat. Ondan başka şerbetlerini onunla kıyas kılınmaydı. Yani beşincisi en ahırkısı yani biz kıyas qilmoqchi bo'lgan masala maqis bo'lgan masala uningga bir nas bilan nasga to'lib bo'lgan bo'lmasi kerak. Ya'ni biz bir ishni qiyos qilamiz deb qolsak, buni amaliyotda bir nas kelib bo'lgan bo'lsa, buning qiyosga o'rin yo'q. Qiyos qilish ham joiz bo'lmaydi, ham ehtiyoji ham yo'q. Anladın? Masalan, nimada haliqi qasamning kafartida qul ozod qilish to'g'ri kelsa, mu'min qul ozod qilish kerak. Deb degan masala qiyos. Bu nima qiyos qilinadi? Masalan, sahvalik bilan adam o'ltirib salgan masalada Alloh taolo mu'min qul ozod qilasiz degan. Shunga mana bu qul ozod qilish mu'min qul ozod qilish kerak deb qiyos qilish bo'lmaydi. Nimishqa? U qiyos emas, mutlaq holat oyat kelib bo'lgan. Qasamning haqida mutlaq qul ozod qilish deb, ya'ni kofir bo'lamdi, mu'min bo'lamdi deb. Shuni uningga boshqa bir misolni qo'shishning hojati yo'q. Endi shu 5 xil shart bor. Shu 5 xil shart bilan bunday şartlar hazırlanganda işte bulab yüz ben kalmağa vaqtida qiyos qilib bo'ladi. Tamam. Endi qiyos qilish uchun bizga avvalan shartni so'zladik. Qiyos qilish xuddi namozning sharti tahorat bo'lgandek, tahoratimiz bor bo'ldi. Qiyos qilishga tahoratimiz arzlandi. Endi namozning ruknisi kelgandek, qiyosning ruknisi nima desa, qiyosning ruknisi illat. İllat degan nima desak, illat degan ya'ni al-vasfullazi yunatu bil hukmu şer'i yujadul hukmu bi vujudi ve yanadibu bin idami dedik. Yani illet degan bir sıfat. Şer'i hüküm bağlanadigan bir sıfat. Qachon bu sıfat tepilsa hüküm tepiladi. Qachon bu sıfat yo'q olsa hüküm yo'q bo'ladi. Xuddi masalan aroqdagi sakar, ya'ni mas qilish, aroqdagi iskar sifati. Aroqdagi mas qilish degan sifat illat. Shu sifat illat tepilgandan aroq harom. Ondan başka her qanday ichimliklarda mas qilishga illat tepilsa harom bo'ladi. Endi xo'sh, unda olsa bu illatni biz nereden topalaymiz? Bu illat qayerdan tepiladi desa, birinchi illat Qur'ondan tepiladi. Qur'onda ma'lum. İkinci sünnetden tepiladi. Üçüncüsü icmadan, dördüncüsü ijtihatdan tepiladi. Qur'ondan tepilganning misolini mesela kasratda tavob dedik aynan. Qur'ondan tepilganning misolisi kichik bolalar va qullarniki ota-onasiniki uyga kelishda 3 vaqtdan boshqa bomdatdan ilgari tushlik vaqt, tushlik uyqusidan ilgari tushlik uyqusi vaqtida va xuftamdan keyingi vaqtlardan boshqa vaqtlarda izni so'may kirsa bo'ladi. Illati nima desa, tavafun alaykum chunki ular ko'p kelib chiqadi degan. Mana bu Qur'ondan bilingan illat. Hadisdan bilingan illat Payg'ambar alayhisalom bizning uxlab qolsa tarsinib ketadi dedi. Nima ish qilsa uxlab qolgan odamniki bo'g'imlari bo'shab ketadi, uygilari bo'shab ketadi. Shuning bilan uniki tarsinib ketish ehtimoli bor. Shunga shu uygilari bo'shab ketishning o'zi tarat sanishning illati dedi. Hadisda aytilgan illat. İctihatdan ve icmadan illat olsa küçük balığa dadısı veli bo'ladi. Küçük balığa dadısı mas'ul, dadısı veli. Qanday ishlarga unaga xotnab beradigan ishlar olamdi. Uni kabi ishlarga dadısı mas'ul, dadısı veli. Sebep nima? As-sigar, kichiklik. U kichik o'g'allik ojiz. Ojiz o'g'al o'zini qila olmaydi. Shunga dadısı unaga veli bo'ladi. Endi ijtihad bilan bilingan illat olsa, masalan, ijtihad bilan bilingan illat olsa qasidi jazo hadisdagi 6 narsadan ilingan al-qadr ma'al jins degan ma'naviy mazhabidagi al-qadr ma'al jins degan jazo hadisdagi 6 şeydan ilingan illat, ya'ni al-qadr ma'al jins. Jinsdoshlik, vazndoshlik degan illatning o'zi ijtihad bilan ilingan illatning misoli. Endi xo'sh, biz illatning og'il bo'lganligini hisobladik. Endi bu illat bo'lish uchun 2 dona shart bor. Illatning illat bo'lishi uchun 2 shart bor. Biri bu illat salohiyat, bu illatning illat bo'lish salohiyati bo'lishi kerak. Ya'ni bu illat bizning olmoqchi bo'lgan illatimiz hozir Qur'ondagi illat bor. Payg'ambar alayhisolamga illat bu illat bor edi. Endi biz bir illatni ijtihod qilmoqchi. Ijtihod bilan illat chiqarish uchun chuqur bu illat salohiyati, bu illatning illat salohiyati bo'lishi kerak. Buning salohiyati ya'ni bizning oldingi illatlar, ya'ni Qur'ondan chiqarilgan yoki hadisdan chiqarilgan illatlarga munosib bir illat bo'lishi kerak. G'ayrimunosib bo'lib qolsa bo'lmaydi. Qarama-qarshi illat bo'lib qolsa bo'lmaydi. Undan keyin ikkinchisi
Masalan, bu illet bizniki şu chiqarmoqchi bo'lgan illetimiz. Mushu ishning o'zida oshkor ta'siri oshkor bo'lishi kerak ta'siri. Bu illatniki. Ya'ni masalan, illat degan ta'sir kuchi bor narsa. Qur'onda bilasizlar illat degan bo'lsa, buni ta'sir kuchi bor millatda. Endi biz shuni qiyos qilib, mana shuni ma'noda bu narsada shu narsaning illati bor demoqchi bo'lsak, mushu biz qiyos qilmoqchi bo'lgan narsada shu illatning illati asiri, ta'siri oshkor bo'lishi kerak. Anladın. Shundan keyin bu illat bo'lishga yaraydi. Dedik endi bugungi darsimiz mana bu oldingi darsimiz qiyosni tushunish uchun bir takrorlamasak tushunga bo'lmaydi-da. Endi bugungi darsimiz anvaul qiyos. Biz endi shunday qiyosning shartlari va qiyosning rukni bilan va qiyosning ruknisi, ya'ni qiyosning illati bilan va shu illatning shartlarini hammani hozirlab biz qiyos qildik endi. Shunda qiyosdan qancha xil qiyos bor desa, bu qiyos cho'ng ikki turlik bo'ladi. Fal qiyosu ala navayn. Qiyos ikki turlik bo'ladi. Birinchi ma yakunul hukmu fil far'i ma yakunul hukmu fil far'i min naw'il hukmi sabit fil asl. Endi far'idagi hukm aslida sabit bo'lgan hukmning navidan bo'lishi. Bizda hozir maqis alayhi va qiyos maqis alayhi. Maqis alayhi degan asl. Maqis degan far'. Endi maqis alayhida sabit bo'lgan hukmning navidan bo'ladi. Biz hozir qiyos bilan sabit qilgan zohir izhor qilgan hukm shu aslida sabit bo'lgan hukmning navidan ikkisi bir turlik. Endi bu yerda nav degan gapni deyish uchun cho'qim bir ilmiy mantiqda o'qigan bir navni tushunishimiz kerak. Biz ilmiy mantiqda jins, nav, fasl, shaxs deb bir narsani o'qigan. Esingizda bormi? Eslayapsizmi? Ha. Ilmiy mantiqda biz jins degan nima dedik? Ilmiy mantiqda jins Cins özünün içinde afratlar, anvaatlar bo'lgan. anvalar bo'lgan masalan Misalı hayvan bo'lsa, to'g'ri. Hayvon jins. Uning kenidan inson nav. Uning kenidan inson nav dedik. Hayvonun natiq degan fasl dedik. Zayd degan ism nima dedik? Zayd degan bir shaxs bo'ldi. Endi usul fiqhida beşida xosniki babida uni boshqacha tushunadigan to'q. Jins degan inson, nav degan rajul yoki esa shaxs degan nima deb Zayd deb tushunadigan edik. Bu usuliylarniki istilohi. Endi men miyada demoqchi bo'lgana zayr ma'u nima ilm mantiq istilohida. Ya'ni buni degan gap desa misol orqali tushunamiz. Ka qawlina inna sigara illatun li vilayatil inkahi fil g'ulam. Kichiklik. O'g'il boladagi nikohlab bilishga, o'g'il bolaga xotnab bilishga veli bo'lishniki illati. Endi o'g'il bolani xotnab bilish uchun veli ketadi kichik o'g'il bola. Ya'ni balog'at yetmagan kichik o'g'il bola bo'lsa, uni xotinab bilib olsa, buni dadisi ib o'tgan gap endi. Chunki u kichik bola o'zining ixtiyorini bilmaydi, qanday xotin, qanday emas, ota-onasini bilmaydi. O'zi bilmagandan dadisi veli bo'lib ketgan gap endi. Bunda kichik bolani xotinab bilib kim veli bo'ladi, dadisi veli bo'ladi. Buni illati nima? Nimishqa veli bo'ladi, qanday olib yaklamga veli ketadi desa, chunki kichik o'g'illik uchun dedi. Endi sigar, kichiklik. Fayasbutu vilayatul inkahi fil jariya. Anda olgandan keyin qiz bola jariyadagi kichik qiz bola ya'ni balog'atga yetmagan ya'ni kichik qiz bola endi. Cho'ng qiz bola emas. Kichik qiz boladagi nikohlab bilish velilikmi birga sabit bo'ladi. Nima sabit bo'ladi? Li vujudil illati fiha. Kichik qiz boladimi sigar degan illat mavjud. Sigar degan illat mavjud. Va bihi yathbutul hukmu fi sayyib as-saghira. Endi va bihi ya'ni shu kichik qiz boladagi nikohlab bilishning veliligi sabit bo'lishi bilan va bihi degan gap ya'ni fa subuti ya'ni fa bi subuti vilayatil inkahi fi jariya degan bo'ldi. Zamin yashagan edi. Sabit bo'lishi bilan yathbutul hukmu fi sayyib as-saghira. Kichik qiz boladagi hukmi sabit bo'ladi. Endi nima degan gap endi bu? Bu nima degan gap? Ya'ni kichik qiz bola buni agib ish to'g'ri kelsa, ya'ni velisi buni majburlab veli bo'lib agib berlaydi. Nimishqa?
Chunki bu kichik bo'lgan bilan nima bu sigarak agi tegib bo'lgan bilan lekin o'zi kichik. O'zi kichik bo'lganligi uchun ya'ni illat mavjud, ya'ni sig'ar degan illat mavjud. Endi bu yerdagi bu nav degan gapni qanday tushunamiz desa, ya'ni mushu hammasi o'g'il bola, qiz bola degan hammasi inson nav'idan bir tür. Sig'ar, bu yerdagi sig'ar kichiklik hammasi bir nav. Sig'ar degandiki jinsimi bir. Sig'ar. Mavi sig'ar, av sig'ar. İkincisi bir cinsden. Bunun kenedin bunun türü nev'isimi bir. Sig'ar, bu yerdagi cins deganda biz qanday tushunamiz? Ma'naviy ya. Sig'ar degan so'z bilan av sig'ar degan so'z ikkinchisi o'xshash. Ma sig'ar bilan av sig'ar ikkinchisi o'xshash. Andimiz sig'ar, mandimiz sig'ar. Demak, ikkisining jinsi bir ekan. Endi ikkisining nev'isi ham bir. Ya'ni ikkinchisi inson nev'isidan. Biz hozir ilm mantiq istilohi dedikmi? Ya'ni ilm mantiq istilohi bo'yicha qiz bolami inson, nima o'g'il bolami inson. Ikkinchi inson bo'lganligi uchun bir nav'tin bo'ldi. Sig'ar ikkinchisi bir jins. Anda bo'lgandan keyin bir jins degan gap ya'ni soat g'ayn ra. Soat g'ayn ra ikkinchisi bir jinsdan bo'lgan nimalar, sifat yoki masdarlar. Endi ikincisi ma yakunu el-hukmu fil far'i min jinsil hukmi sabiti fil asli. Ket tavafi illatu suqut al-istizan. İkincisi aslidagi sabit bo'lgan hukm, ya'ni far'idagi hukm aslida sabit bo'lgan hukmning jinsidan bo'ladi. Ma'ning doirasi avvalgidan kengamdi. Avvalgisining doirasi biroz kichikroq ma'nodan. Avvalgisida bir xil nav. Andimi kichiklik illat, ma'nimi kichiklik illat. Andimi inson, ma'nimi inson. Yani nav. Yani av nav ma'navutun. Hamda lekin ma'u ikinci meseledeki daire biraz takımı kenarı. Bunun da cins. Nav başka lekin cins bir. Mesela ket tavafi illatu suqut al-istizan. Tavaf mesela. Kur'an-ı Kerim'de ilingan illet tavaf. Kesretut tavaf illatu suqut al-istizan. Yani küçük balı olan kullanıki ata-anasının uygu kirişker vaxtıda, hocayının uygu vaxtıda izne sorumlusu. Şu vaxtdan başka vaxtlarda izne sorumlusunun buluşunun illeti nima? Köp kelip çıkış. Köp kelip aylanıp yürüş. Tavaf dedik. Endi ve bi cinsihi hakemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tavafның cinsi bilen Peygamber sallallahu hüküm kıldı. Fi su'ulil hirra. Müşkünün içip atıp kalan suyu, içip atıp kalan yemek tamıqıda, müşkünün atıp kalan nerside, müşkünün atıp kalan nerside Peygamber aleyhisselam şu tavafның cinsi bilen hüküm kıldı. Nimge bu cinsi diyen geldiyse Avmut tavaf, Mahmud tavaf Peygamber aleyhisselam o meva minet tavafine aleyküm ve minet tavafat dedi Peygamber aleyhisselam. De Peygamber aleyhisselam bunu illetini tavaf diyen yerden aldı. Tavaf ma tavaf. Yani bu cins dedik bu okşaş gepke anımız sığar degan ma'nı tavafga okşaş gepken dese ya okşamaydı. Okşamaydı qatır bir qası. Tavaf degan söz bilen tavaf degan söz okşaş. İkincisi tavaf bir cinsden. İkisi bir cinsden. Tavaf ma tavaf ikincisi bir cinsden. Xuddi nima bilan mushuk mu hayvon, inson mu hayvon. İkincisi hayvon bir cinsden. Ama nav o'xshamaydi. Nav qolsa masaladagi nav insonga qartilgan. Ya'ni kimga? Kichik bola bilan qulga. Endi mayadagi tavof, ya'ni kichik bola bilan qulning tavofi edi. Bu yerdagi tavof kichik bola bilan qulning ko'p kelib chiqishi edi. Endi mayadagi tavofchi desa hayvonotlarning, ya'ni mushukniki. Demak, mayadagi nav boshqa. Demak, jins bir, nav boshqa. Ya'ni demak o'g'limiz biz illatni bir narsaning nav'iga o'tkazadiganmiz, nav'iga, turigami chacha dars kengaytiradiganmiz va hattoki jinsqimi nimani kengaytiradiganmiz, jinsqimi bir narsadagi nimasini jinsi bir bo'lsa, so'zning jinsi bir bo'lsa, nav'ilari boshqa bo'lsa-mu, ya'ni illatlar muvofiq kelsa, buni illatning doirasini kengaytiradiganmiz degan bo'ldi. As-sababu ve şartu vel mani'. Endi bizda asli ahkamu şer'i ikki xil bo'ladi. Biri ahkamu şer'i at-taklifi. Yani biri ahkamu şer'i al-vad'i. Endi bu ahkamu şer'i vel vad'i'ni so'zlaymiz, lekin bu yerda uchni so'zlab qo'ydim desa, bu mana bilan aloqador, qiyos bilan aloqador. Qiyos bilan aloqador qismi shu bo'lganligi uchun uchni keltirib qo'ydi. Bo'lmasa 7 xil
نموا bizda ahkamu الشرعي الوضعي مثلا العلة السبب والشرط والمانع والرخصة والرخصة والعزيمة والرخصة والصالح والفساد. عمد ما هو ممكن أحكام حكم الشرعي التكليفي وميتة مثلا الوجوب والحرمة والندب والكراهة والمباح. الكراهة بقسمها أمد miyadiki demek çoğunu bizde kıyas bilen alakadar boğunu sebep, şart, mani. Bunu söyleyeyim hem de. Vel hukmu kema yethbutu bi illetihi yeteallaku bi sebebihi. Hüküm kema yethbutu bi illetihi. Hüküm illetilen sabit boğunu dek yeteallaku bi sebebihi. Kanda bir hüküm olsa bu hüküm illetilen sabit buludu. Xuddi shuningdek bu hüküm o hükümün sebebige alakadar bulup bağlanıdı. Ve yucedu inde şartı hükümün şartı mevcut bo'lgan chaqda mevcut buludu. Hükümün şartı hazır olsa hüküm mevcut buludu. Ve yemne'uhu el mani' bu hükümün sabit buluşunu mani' tutup koydu. Andağanın fela budde min bayaniha. Andağandikin her bir sebep, şart, mani' deganlarni bayan qilishimiz kerak. Qiyosning hükmü sabit bo'lish uchun chuqur sebebi bilan bog'lanish kerak. Qiyosning sharti hazır bo'lish kerak ve qiyos mani'atin xoli bo'lish kerak. Xo'sh, fassababu andağanın sebep degan ma yusilu ila shay'in min g'ayri ta'sirin fihi. Sebep degan bir narsaga ta'sir kuch, uning ta'sir qilmasdan elib boradigan narsa. Sebep degan nima desa, sebep bilan illatning farqi, illatda ta'sir kuchi bor. Sebepde ta'sir kuchi yo'q. Ket tariqi musilun ilal maqsadi. Yani yo'lga o'xshash, yani maqsadga yetkazadi. Yo'lga o'xshashki, yo'l insonni maqsadga yetkazadi. Insonni maqsadga yetkazadigan yo'lga o'xshash ham degan gap. Yo'l nima qiladi? Men falon yerga boradigan yo'l, masalan, men haramga kiraman desam, shu haramniki yo'li meni haramga elib boradigan yo'l, sabab, vasita. Vasita deb qo'yamiz endi. Ammo lekin meni kudrab yapamaydi. Cho'qim bu yerga uchun men menishim kerak. Anda o'ganda bizda illat bilan sababning farqi nima bo'ldi? Illat degan fi'lul fa'il. Illat degan fi'lul fa'il. Sabab degan ma yusil ila shay'in min g'ayri ta'sirin fi. Masalan, tariq degan sabab bo'ldi. Mening haramga boradigan yo'lim tariq. Sabab, haramga boradigan yo'lga vositam. Endi mening haramga meniki mengishim illat. Mening haramga mengishim illat, yo'l sabab. Tushundikmi? Yani fi'lul fa'il huvel illa. Fi'lul fa'ili huvel illa. Bu kallanız adım uçturasın. Fi'lul fa'ili huvel illa. Sebep degan nima? Yani vasıta. Yani ma yusilu ila şey'in min gayri ta'sirin fi. Vel hablu musilun ilal ma. Vel habli. Argamçı o'xshashki bu suga elib borguchidir. Fahuma sebebani. Degan bu ikkinchi sababdir. Masalan, argamchini men quduq bor bi'r. Bu bi'rdan men suv olmoqchi bo'lsam, ya da ağamcı bo'lish kerak. Ağamcı olib suvni ololmayman. Lekin ağamcı bo'lgan bilan suv chiqib qolmaydi. Ya'ni ta'sir kuchi yo'q. Suvni cho'qim ağamchini tashlab tatib elishim kerak. Ağamchini tashlab tatib elishim illat. Ya'ni ta'sir kuchi va illat. Ya'ni ağamchini quduqqa tashlab suvni tatib elishim illat, ya'ni fi'lul fa'il. Lekin ağamchining o'zi nima sabab? Tushundingizmi? Ya bu eng muhim bir masala. Zoddiy. Va shartu Hem şart geldi. Şart degan nima desa, şabas şartu ma la yetimmu şey'u illa bihi. Ve la yekunu dahilan fi mahiyetihi kel vudu'i lis-salah. Şart degan ma la yetimmu şey'u illa bihi. Narsa fakat şunun bilanla tamamlanadigan. Yani u narsa bo'lmasa bo'lmaydi. Masalan, tahorat, namozdagi tahorat şart. Bir adam tahorat yo'q namoz olsa namoz olmaydi. Yani namozning namoz bo'lishi uchun cho'qim tahorat bo'lishi kerak. Taharet bulunması namaz bulunmaydı. Velakin vela yakunu dahilen fi mahiyeti. Ama şartniki alayetlik nima desa şart nimenin mahiyetiga kirmaydi. Şart şu şeyiniki mahiyetiga kirmaydi. Bunu içi demez. Teşhida.
Mesela namazning masalan tahorat namozi ichidagi narsa emas, rukun emas. Namoz ichidagi narsasi rukun bo'ladi. Masalan bir odamning tahorati bo'lmasa namoz bo'lmaydi. Ammo bu tahorat o'zi mustaqil narsa. Ya'ni namozdan sirt, namozdan tashqari bir narsa. Bu shart bo'ldi. Shart degan chuqum shu narsa bo'lmasa bu narsa bo'lmaydigan. Shu narsa bo'lmasa bo'lmaydigan. Biroq bu narsa shu mashrut bo'lgan narsaning teshidagi bir narsa. İçiga kirmaydigan teshidagi aloqasi yo'q, mustaqil bir narsa. Bu shart degan bu mana. Shartni ayirib olish masalasi, ya'ni vudu ila salat. Vel mani'. Endi mani degan nimasi? Mani degan ma yahulu duna tarattubil hukmi ma vujudi sabab. Sabab bar turib, sababning bar bo'lishi bilan birga hukm berilishining, hukm kelib chiqishini, hukm chiqib kelishiga to'sqinlik bo'ladigan narsa. Duna tarattubil hukm degan sabab bar bo'lishi bilan birga hukm kelib chiqmay turib ma yahulu degan gap to'sqinlik bo'lib oladigan. Hükümnin tertip berilishiga to'sqinlik bo'ladigan narsa. Mesela kal qatli mani'un lil irsi. Mesela adamni o'tib o'xshash. Bir adam dadisini o'tirayotgan bo'lsa, masalan, miros olgan odamini bu mirosdan to'sib qo'ydi uni. Ma'a vujudil qaraba. Urtqalg'ib munosabati bor turib, dadisining bolasi shunda bor turib mirosdan quruq qoladi. Bu mani'. Buniki adam o'tirib qo'yishi mani' bo'ladi. Tig'im oddiylashtirsak, masalan, namoz. Bizda namoz degan bir ibodat bor, ha? Bu namoz degan ibodatning gadangi vojib bo'lishiniki sababi illati nima? Alloh taolaning aqimus salat degan masalan pishim namozi. Pishim namozi Alloh taolo aqimus salat dedi. Namoz o'qinglar, aqimus salat degan qavli illat. Uning kenidan buning nimasi? Sababi nima? Aqimus salat dedi duluk shams. Kun egilganda o'qing dedi. Duluk shams degan nima? Sabab. Bu namozniki vojib bo'lishning sababi. Endi uni keyin shart. Bu namozni o'qisam namoz bo'lishining sharti nima? Tahorat. Bu namozni men o'qisam menda qabul bo'lishining sharti namoz bilan qabul bo'lishi. Oddiy gadimdagi zimmining ado bo'lishi sharti bu namozni tahorat bilan o'qish. Tahorat bundaqda namozning sharti. Endi mushu namozning vaqti keldi. Mushu namozning vaqti keldi. Gadimga vojib bo'lib emas. Namozning vaqti keldi, sabab hozir bo'ldi. Kun egilib bo'ldi. Pishim vaqti keldi. Lekin pishim vaqti kelib turib bu namozni men ado qilolmayman. Namoz gadimni saqit bo'ladigan bir mani' bu hayit. Ayol kishi hech ko'rib qolsa shu gadan sabab hozir bor turib, sabab bor. Namozni o'qiydigan kuch-quvvat buning illati bor. Namozni o'qiydigan kuch-quvvati buning illati bor. Aqimus salat degan amrimi bor. Lekin men mani' bir mani' bo'lsa hayit. Hayit degan mani' yuz berganlik uchun namozning vojibligi bunga nima gadandan saqit bo'ladi. Shunga namozni o'qimaydi. Mana mani' degan mana shunda ishlar bor. Mushu qiyos bilan hukmning sabit bo'lishiga aloqador emas bo'lganligi buni bayon qildim edi. Endi ma yata'allaqu bil illati was sabab. Uni keyin bizga tushuntirib bo'lgandan keyin shu illat bilan sababga aloqador masalalarni bir turli masalalarni bayon qiladi. Deydiki, "İza ijtama'a as-sababu ma'al illati." Qachonki sabab illat bilan jam bo'lsa, qachonki bir sabab illatni ba'zida xosdan illat qilib mavzu ketgan gap yo'q. Illat sabab bilan birga ketgan ish bor. Qachonki sabab illat bilan birga kelib qolsa, yudaful hukmu ila illa. Hukm illatga izof qilinadi. Hukm illatga izof qilinadi, duna sababga emas. Masalan, fiqh hukm masalada kadalalati insanin ala mali insan. Masalan, bir inson, ya'ni bir insonning miligi boshlab qo'yapti. O'g'irni. Bir inson bir haromiy bir sariqdan birini, ya'ni bir insonning miligi masalan Zayd bir harom o'g'irni Umarning miliga boshlab qo'yapti. Umarning mudajjaq puli va o'g'lisining puli jiq deb boshlab qo'yapti. Liyasriqahu o'g'ri Umarni o'g'irlash uchun. Fasaraqahu shuni bilan Umar o'g'ri Umarni o'g'irlabdi. La yadmanu dal. Ya'ni dastlabki yo'l ko'rsatib qo'ygan Zayd to'lamaydi. Nima ishqa? Li'annahu sohibu sababin la sohibu illa. Chunki bu yerdagi Zayd sababning sohibi, sababning egasidir. La sohibu illa. Illatning egasi emas. Bu yerdagi illatning egasi kim? Haromiy, o'g'ri. O'g'rining o'g'irlik sifatining o'zi illat. Shu o'g'rining o'g'irlik sifati, o'g'rining o'g'irligi illat. Ma'ni yo'l ko'rsatib qo'yishi sabab. Unda bo'lgandan keyin bu yerda paloniyada o'g'irlik deb maslahat ko'rsatgan bo'lsa, jazoni kim oladi? Jazoni o'g'irlik qilgan odamning o'zi oladi. Shariatning hukmi bu. İkinci qad yakunu sababu bi ma'na illa. Ba'zida sabab illat ma'nosidan bo'lib qolgan shu. Ya'ni sabab illat ma'nosi bilan. İza sabata al illatu bis sabab. Ya'ni qanday chaqda desa,
Yani illet sebep bilen birle sabit olganda. İllet öz aldığı sabit olmay, sebep bilen birle birleşip sabit olgan vaqtida. Mesela şu çağda feyudaful hukmu ileyhi. Şu çağda hüküm sebepki izaf kılındı. Sebep koşuludu. Hükümde biz sebepki bilimiz şu çağda. Demek emez, illet gemez. Mesela li'ennehu demiş halise li'ennehu illeti ma'nen. Çünkü bu çağda bu sebep illetinin illeti buldu mani cihettin. Yani bu sebep illetinin illeti buldu mani cihettin. Hem de bunu misal arqılı tushunamiz. Mesela kellezi saqa dabbeten fetelefe bi vat'iha şey'un. Mesela bir adam canavar, hayvan ulaqdan minaydigan bir adam. Ulaq, at, mesela tuga, mashina, moto, velosiped degandek ulaqdan birini haydigan bir odamga o'xshashki fatalafa bi vat'iha shay degan gap. Bu shu ulaqniki dasti o'tishi bilan bir narsa buzilib ketdi. Talafotga uchradi. Uloq minib bir narsaga dastlab bir narsani buzyapti, allan ziroatini dastyapti yoki bir kimni besyapti. Bunda bo'lgan bo'lsa, bu yerda hukmni besyapotgan uloqqa bilamdimiz yoki bu shu uloqni haydab, bosib o'tgan odamga bilamdimiz. Bu yerda illat nima? Besib o'tgan uloq, ot, qo'yqa, ot, eshak desak, bir narsa bir odam dasib o'tgan bo'lsa, bunu dasib o'tkichi, amaliyotda dasib o'tkichi ot. Bu illat. Endi sabab nima? Otni minib mangan odam. Otni minib mangan odam sabab. Shu yo'l boshlab qo'ydi, shu boshlab boshqarib manglar. Unda olgandan keyin bu yerda to'lamni kim to'laydi desa, yadmanu shu otni minib mangan odam to'laydi. At tülemaydi. Nima qildi? Lianna dabbata la ixtiyara laha fi fi'liha. Chunki bu jonivor uloqning o'ziniki ish harakatida ixtiyori yo'q. U tubidagi odam ninga tasishingga mangadi. Mashina, motornimi tubidagi odamning gapini o'zi yo'q, jonsiz narsa. Hatto jonli bo'lsa-mu, ot degan narsani yurgan bo'yicha mangadi. Tubidagi odam asta mangadi, itiga yetishdi mangadi. Shu bilan ham uniki furusi yo'q narsaniki. Unda olgandan keyin tubida haydab mangan odam keladi. Siyama idza kana ma'aha sa'iquha degan bo'libmi? Shu jonivor bilan birga uniki chopiri bilan bo'lsa. Fayakunu sababu fi ma'nal illa. Unda olgandan keyin bu yerdagi bu sabab illatning ma'nosida bo'ladi. Fayudaful hukmu ilayhi. Unda olgandan keyin bu hukm kimga qo'shiladi? Sababga qo'shiladi bu yerda. Hukmniki illatga qo'shilmay, sababga qo'shilgan yeri mana shunday yer. Uchinchi ya bo'lsa qad yuqamu sababu maqamal illa. Ba'zida sabab illatning o'rnida turg'iziladi. Sabab illatning o'rnida turg'iziladi. Qanday chaqsa inda ta'azzurul ittila'i ala al-illa. Illatga xabardor bo'lish, illatni bilish ta'sirlab qolgan chaqda. Nima ish qilsa taysiran lil amri ala al-mukallaf. Mukallafga bu ishni osonlashtirish uchun. Masalan, kan nawmi thaqili uqima maqam al-hadath. Ya mesela ig'ir uyqu, an-nawm al-thaqil degan ig'ir uyqu maqam al-hadath. Yani taharatsizlikning o'rnida turg'izildi. Nimishqa desa, bir odam qattiq uxlagan bo'lsa, taharati sim ketganning hukmini oladi. Endi asli bir odamniki taharatning sim ketishidagi illat nima? Taharatni sundirish, usrash yoki siyish. Yani ikki yo'ldan nijosat chiqarish, ha? Yaqin chiqarish. Endi uxlab qolgan chaqda %100 chiqamdi o. Biz qalab o'tirib, bizni uxlamaydi. Biz odamniki uxlab qolgan odam o'zidan siydik ketganini, fosh ketganini, masalan, usrab sog'indi masalan. Agar siydik ketganda u qala, masalan. Fosh ketgan bo'lsa u uqa. Ammo usrab sog'indi qanday uqdi uni? U degan havo. Demak uni uqolmaydi. Ammo ig'ir uyquda uxlab qolgan odamning mafsallari, bo'g'imlari bo'shab ketadi. Buniki usrab selish nisbati intayin yuqori. Unda olgandan keyin biz illatning haqiqatiga %100 biz xabardor bo'lolmaymiz. Dish bu qiyin. Unda chaqda ig'ir uyquning o'zi nimaning o'rnida turg'iziladi? Illatning o'rnida. Sabab ig'ir uyqu taratni sim ketishining sababi bo'lganligi uchun shu illatning o'rnida turg'iziladi. Val xalvati uqimat maqam al-vati. Masalan, xalvat, ya'ni bir odam ayakishidan uy tutib, nikoh o'qitib 1 soat, ya'ni ma'lum miqdor yolg'iz bir uyda pardani yopib o'tib, ma'lum miqdor ma'lum vaqt shu ayollar yolg'iz qolgan bo'lsa, shu vatining o'rnida, ya'ni bu bilan jimo qildi deganning hukmini bilaveramiz. Chunki biz buniki jimo qilganligi bir qalab bir kim tekshirib o'tib bo'lmagandan keyin ikkisi
yolg'iz birga bo'ldimi, bu yerdan eng büyük ihtimal nima bo'ladi? Eng yuqori ehtimol bilan bu ikkisiniki jimo qilganlik yuz beradi. Unda bo'lgandan buni hukmda xilvat xoli bo'ldimi, xilvat sahiha bo'ldimi, buningga vatining hukmini bilaveramiz. Mishadimi sabab illatni onu turg'iziladi. والسفر والسفر أقيم مقام المشقة في حق الرخصة. Endi safarga chiqqan odamga namoz qasr qilib, namozni qasr qilishga ruxsat berildi. Safarga chiqqan odamga namozni qasr qilishga ruxsat berildi. Endi buni illati nima? Safarga chiqqan odamniki namozni qasr qilsa bo'ladi degan illat, ya'ni mushaqqatning oldini olish, osonlashtirib berish. Safarda mushaqqat bo'lganligi uchun uningga mushaqqat va illat. Mushaqqat shu namozni qasr qilishning illati. Ammo hamma safarda mushaqqat bo'lishi qolamdiq biz. Ba'zi safarlarda mushaqqat bo'lishi mumkin, ba'zi safarlarda mushaqqat bo'lmasligi mumkin. Unda olgandan bu yerdagi safarning o'zi shu mushaqqatning o'rnida turg'izildi. Fi haqqi ruxsa. To'rtinchisi qad yusamma g'ayru sababi sababan majazan. Ba'zida sababning g'ayri sabab deb ataladi, majaz yo'li bilan. Sabab emas narsa, u sabab emas. Lekin sabab emas narsa sabab deb ataladi majaz yo'li bilan, ha. Kal yamini yusamma sababan lil kaffarati masalan. Qasam. Qasam kafaratning sababi deb ataladi. Qasam kafaratning sababi deb ataladi. Va sababu fil haqiqati amaliyatda sabab degani nima? Wal hinsu. Ya'ni qasamni buzish. Amaliyatda kafarat bo'lishning sababi qasamni buzish. Nima emas? Qasam emas. Shuning uchun İmam Şafii nima deydi? Al yaminu İmam Şafii yamin sababul lil kaffara deydi. Biz nima deymiz? O majazi ma'nosini ko'z tutib turib. İmam Azam haqiqat ma'nosini ko'z tutish mumkin bo'lsa, majazga o'tilmaydigan qoida bo'yicha qasamniki kafaratning sababi nima? Hinis. Qasamni buzish deb shunday deydi. Unda bo'lgandan keyin İmam Şafii'ning mazhabida bir odam bir ishga qasam qilsa, u qasamni agar buzish kerak bo'lgan qasam bo'lsa, masalan, ya'ni kafaratni bilib o'tib qasamini buzsa bo'laveradi. Men palonni ziyorat qilmayman deb qasam ichgan bo'lsa, oldin ola kafaratni bilib o'tib, undan keyin qasamini buzsa bo'ladi. Ammo Hanafi mazhabidacha, yo'q, unda bo'lmaydi. Bu nima qilish kerak? Avval ziyorat qilgan odamni ziyorat qilib o'tib, undan keyin qasamni kafarat qilish kerak. Mishalki, sababni biz majaz yoki majaz haqiqat degan tunug'anlik uchun shu usuldan ichki haqiqat hukm kelib chiqadi. İ'lam anna sababa vujubis salati al-vaqt. Shuni bilginki, namozning vojib bo'lishining sababi vaqtdir. Namozning vojib bo'lishining sababi vaqtdir. Va sababu vujubis savm, ro'zaning vojib bo'lishining sababi shuhudush shahr, oyning hozir bo'lishidir. Faman shahida minkumush shahra falyasumhu dedima. Demak, shu oyning hozir bo'lishi ro'zaniki vojib bo'lishniki sababidir. Va sababu vujubiz zakah, zakatning vojib bo'lishi sababi milkun nisobin nami haqiqatan aw hukman. Ya'ni usab turdi haqiqat jihatda yoki hukm jihatda usib turadigan nisobga ega bo'lishdir. Bir odam taxminan 85 gram oltinga ega bo'lsa yoki bir usib turadigan 85 yil qimmatidagi 85 gram oltin qimmatidagi usib turadigan molga ega bo'lsa, yoki 85 gram oltinning o'ziga ega bo'lsa, uning bir yil o'rilsa gadinga zakat vojib bo'ladi. Mana shu mishadiki, shu milkun nisobin nomiga ega bo'lishning o'zi nima bo'ladi? Sabab. Undan va sababu vujubul hajj al-bayt. Baytullohning haj qilishning vojib bo'lgan sababi bayt. Ya'ni Alloh taolo haj degan qasd degan gap. Yani hajjul bayt degan gap, ya'ni Baytullohni qasd qilish bo'lgandan keyin, shu Baytullohni ziyorat qilish. Bu Baytulloh bir bo'lgandan keyin umr ichida bir qatim vojib bo'ladi. Agar Ramazonda har yil bir kelgandan keyin oyda bir qatim vojib bo'ladi. Masalan, Alloh taolo aqimi salat endi liduluk shams kuniga namozni kuniga ilganda o'qing, peshin namozi degandan keyin har kuni kuniga o'lsa peshin namozi vojib bo'ladi. Xuddi shuningdek, ya'ni sabablarning takrorlanishi bilan amallar takrorlanadi. Amr tekrarını taqozo qilmaydi, ehtimolni keltirmaydi, lekin amal toat ibodatlarning takrorlanishi bi takroruri asbabiha, sabablarni takrorlanishi bilan deganlikka gapmishadi. Va sababu wujubil ushr al-aradi va sababu wujubil ushr al-aradi an-namiya. Ushrning vojib bo'lishining sababi al-aradi an-namiyatu haqiqatan degan gap. Amaliyatda o'sib turgan zamin. Amaliyatda o'sib turgan zamin degan gap, ya'ni ziroat bo'lgan zamin.
ziraat bo'lgan zimin o'shini vojib bo'lishiniki sababidir. O'sha degan musulmondan ilinadi. Va sababu vujubil xaraj bojning vojib bo'lishining sababi al-aradin as-solihatu liz-ziraa. Ya'ni ziroatga yaraydigan zimin. Endi boj degan zimmiylardan, kofirlardan, zimmiylardan elinadigan 5dan 1 elinadigan pul. Endi kofirlardan elinadigan pul shu sho'laq ya emas, toshliq ya emas, ya'ni yer tirisi, ziroat tirisi bo'ladigan yer beriladi ularga. Endi ziroat tirisi bo'ladigan yer bar turib, yer tirmisimi 5dan 1 boj elinaveradi qimmati bilan. Ammo musulmonlarning o'shir 10dan 1 elinadi. Bu musulmonlarning ilgan 10dan 1 bu bo'lsa qanday bo'lish kerak? Chuqum shu ziroat teradigan yerda ziroat tergan bo'lish kerak. Ziroat termagan yerga o'shir kelmaydi. Ve sebebu vucubil vudu'i es-salah. Endi tahoratning vojib bo'lish sababi namozdir. Tahoratning vojib bo'lish sababi namozdir indal ba'zining ko'z qarashida vel hadas inda axirin. Tahoratsizlikdir yana boshqalarning ko'z qarashida. Ve vucubus salati şartun. Andagan keyin agar tahoratning vojib bo'lishining sababi tahoratsizlik bo'lsa ve vucubus salat degan namozning vojib bo'lishi shartu vujubil vudu. Shartu vujubil vudu. Yani namazın vacip bo'lishi tahorat ilishning vojib bo'lishining shartidir. Ya'ni bir odam geldiğinde namoz vojib bo'lgan bo'lsa, namoz shu vojib bo'lgan chaqda tahorat ilish vojib bo'ladi. Undan keyin namozning vojib bo'lishi shartu vujubil vudu. Ya'ni tahorat ilishning vojib bo'lishining sharti namozning vojib bo'lishidir. Oldingi shart. Bizga nima qachon tahorat ilish vojib bo'ladi? Geldiğimizde namoz shu vojib bo'lgan chaqda. Andaganda qachon Emin davası tahorat etishimiz sebebi nima? Tahoratimiz yo'qligi. Shunga oyatda ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu degan ey mu'minlar, siz namozga tursanglar yuzingni yuving deganda, siz namoz ya ey mu'minlar idza qumtum ila salat, ya'ni idza aradtum qiyamas salat. Siz namozga turmoqchi bo'lsanglar va antum muhdithun. Halbuki sizlar tahoratingiz yo'q. Faghsilu wujuhakum. Anda bo'lsa yuzinglarni yuving degan bo'ldi. Anda bo'lsa bu oyatning o'zidan demek tahoratning vojib bo'lishining sababi nima ekan? Tahoratsizlik, tahoratning yo'qligi. Angayndan namozning vojib bo'lishi, namaganki shu kunning igilishida namoz vojib bo'ldimi? Namozniki vojib bo'lishi nima? Shartu vujubil vudu. Shartu vujubil vudu degan bo'ldi. Va sababu vujubil g'usli, g'uslning vojib bo'lishining sababi al-haydu va nifas va janaba. Hayz, nifas va janobatdir. Endi xo'sh. Bayanu mevani'il illah. Endi biz sebep bilan şartni, sebepni ve illetni, şartni bayon qilib bo'ldik. Endi illetni to'sib qo'yadigan mani'larniki, to'solg'ularning bayoni deydi. Vel mevani'u arba'atun. To'solg'ular 4 xil bo'ladi. Illetni to'sib qo'yadigan to'solg'u 4 xil bo'ladi. Birinchi mani'un yemna'u in'iqadal illah. İlletning chigilishini to'sib qo'yadigan to'solg'u. Ka bay'il hurri vel maytati vel dami. Masalan, ozodni setish, yurak narsini setish va qonni setishga o'xshash. Nimishqa bular to'solg'u deb ataladi desa, fa inna adamal mahalliyati yemna'u in'iqadal bay'. Chunki bu narsalardagi mahal bo'lmaslik, ya'ni azad üzülüp qolgan narsa qon degan bu bay'ning mahalli emas. Laysa mahallan lil bay'i. Bular bay'i tushadigan ya emas. Bay'i tushadigan makan emas. Ya'ni bular setilmaydi. Bular setilgan narsa emas. Unda olganlik uchun dastlabda savdo chigilmaydi bunda. Illat dastlabda chigilmaydi. Ya'ni bay' nima? Illa. Undan keyin bu bay' illa milk hukm bo'ladi. Bu bay' chigilmagandan hüküm çekilmeydi. Mesela illet çekilmegendikin hüküm çekilmeydi. İkinci mani'un yemna'u tamamel illa. İkinci to'solg'u illetniki tamamlanishini, to'liqlanishini to'sib qo'ygan illat. Illetni 5ta chekilishini to'smaydi, ammo to'liqlanishini to'sadi. Ka halakin nasabi asna al-havli yemna'u vujub az-zakah. Masalan, yil asnosida hilal al-havl degan. Yilning orasida, ya'ni yil to'shmay turib yılның arasında nisabning halak bo'lishi. Bu zakatning vojib bo'lishini to'sib qo'ydi. Bir odamniki, masalan, nisab bağlaptı. Abayda nima dedik? Illatni
milkun nisab dedik ha. Milkun nisabın nami hakikaten ev hükmen dedik. Yani hakikaten yaki hükmen üst tutulgan nisabı ilk bulaş illet boldu. Hem de bu illetinin tamamı nime dese yıl ölüş. Bu illet kaçan tamamlanır dese şundan nisab bir yıl ölgende tamamlanırdı. Kaçan ki bir yıl ölmey turup şu nisab halak bolsa bunun buludu illetinin tamamlanışını tutup koyduğun to'salg'i bo'ladi, shuning bilan zakot vojib bo'lmaydi. Üçüncüsü mani'un yemna'u ibtida'al hukm. Endi üçüncü to'salg'i hukmning boshlanishini to'sadi. Hukmning boshlanishini to'sadi. İllatni to'smaydi, illatning chigilishini to'smaydi, illatniki tamomlanishini to'smaydi, lekin hukmning boshlanishini to'sadi. Hukm boshlanmay turib, hukm bagajlab ketadi. Kel bay'i bi shartil xiyari yemna'u thubutal milk. Masalan, xiyar şartı bilen setishga o'xshash. Xiyar şartı bilen. Yani ixtiyorlik bilen. Masalan, men 3 kungacha malni elish yoki olmasligim yoki setish yoki sotmaslik ixtiyorligim bor deb bir savdo qilingan bo'lsa, mana mushu savdoning o'zi yemna'u thubutal milk. Yani igilik huquqining sabit bo'lishini to'sib qo'yadi. Ondan keyin bu yerda nima chigildi? Savdo chigiladi. El bay'u illa el milku nima hukm. İnakad el bay'. Tamam. Ve temmel bey' evet illa tamamlandı. Tamam. Lekin yani hüküm çekilmedi. Hüküm. Nemişqa? Çünkü ixtiyorlik 3 kunlik ixtiyorim bor dedimi? Malniki igilik huquqi asli sahibidan nimaga setib olg'ichiga yetkelmedi. Sebep xiyaru şart. Şartlı xiyar. Dördüncü mani'un yemna'u devamel hüküm. Dördüncüsü mani'un yani hükümnin davamlışını to'sab qo'ydigan to'salg'i. Endi bu nimani to'smaydi? Illatning chegilishini to'smaydi. Illatniki tamomlashini to'smaydi. Hukmning boshlanishini to'smaydi, lekin hukmning davomlashini to'sib qo'yadi. Masalan, ka xiyarul bulug'i yemna'u davama hukmin nikah. Xiyarul bulug' balog'atga yetish ixtiyorligiga o'xshashki, bu yemna'u davama hukmin nikah. Nikahning hukmining davomlashini to'sib qo'yadi. Masalan, xiyarul bulug'i nima desa, bir adamniki bir qiz bola bor, kichik qiz bola. Binti sag'ir, kichik qiz bola bu qiz bolaning dadasi yo'q o'ylab qolgan masalan. Buni tag'isi agi bildi. Tag'isi veli bo'lib masalan. Tag'isi veli bo'lib agi bergan bo'lsa, bu kichik qiz bolaniki cho'ng'gan chaqda balog'atga yetgan chaqda masalan balog'atga yetgan chaqda buni ixtiyor qilish huquqi bo'ladi. Ya'ni iri qusqi azsa bo'lishadigan bo'lmasa ayrilib ketadigan huquqi bo'ladi. Demak, shu qiz bola balog'atga yetib bo'lguncha bu nikoh nima? Chigiladi. Nikoh chigiladi. Nikoh chigiladi. Ammo nikoh chigilgan bilan bu nikohniki hukmining davomlashishi qiz bola balog'atga yetib bo'lgandan keyin ixtiyor qilib, agar shu ayni meni ilm bo'laversin deb ixtiyor qilsa, kuchga ega. Agar yo'q men ojiz ketib degan ixtiyor qilsa, ayrib ketadigan gap, qazo o'tadigan gap. Mana bu shu hükümnin davamlışını tutup koyduğun to'salg'i. Hoş bayanu el-vujuhi thamaniye fi daf'il qiyas. Endi qiyasga taqabul turishda, endi qarshi qiyas deganda faqatlam Hanafi mazhabiga ham qiyas qilmaydi. Qiyasni Shafi'iylar qiladi, Hanbalilar qiladi, Maliklar qiladi, Hanafilar qiladi qiyasni. Lekin hammasi masalan mana ribaniki masalasida 3 xil qiyasni deb berdim-ku. Malikilar illatni nima deb olgan 6 narsaning kelisida illat bu yerda 1 yil saqlig'ili bo'ladigan uzuq bo'lish kerak, uzuq-turuq bo'lish kerak dedi Imom Malik. Imom Shafiy yemaklik bo'lsa bo'ladi, pul bilan yemaklik bo'lsa bo'ladi dedi. Endi Imom Azam Abu Hanifa rahimahulloh nimada jins tashliqning bir jinsdan bo'lgan narsani setish bilan va bir vazn tashliq, ya'ni litr ya bir xil litrlab sotiladigan, kamchilab sotiladigan yoki kilolab sotiladigan narsa bo'lsa, ikkisining jinsi bir bo'lsa, bu yerda agar o'qishini ziyoda qilsa shu jazoni bo'ladi dedi. Hammalar illatni boshqa qiyos qildi. Qiyos bilan illatni boshqa yerdan qarab tepib chiqdi-da. Unda bo'lgandan keyin bu yerda ixtiloflar kelib chiqdi tabiiyki. Bunda qiyos bilan ixtilof muxtalif bo'lib qolgan chaqda shu qarshi tarafniki qiyosiga qandoq qilib taqobul turimiz, ular bilan qandoq munoziralashimiz degan usulni so'zlayapti. Ya'ni 8 xil usul bor deydi. 8 xil yo'l bilan qiyosga qarshi nima turimiz, boshqalarniki
başqa xil illatdan topgan qiyoslarga qarshi taqobil turish yo'li 8 xil deydi. Birinchi va daf'ul qiyasi yakunu bi thamaniyati awjuh. Birinchi al mumanaa. Birinchi biz mumanaa yo'li bilan nima qilamiz? Boshqalarniki qiyosiga taqobil turamiz. Masalan, bu mumanaa degan mufaalatun min al man'. Man'dan chiqqan mufaala vazni deydi. Man' degan aslida nima deb yozibdi? Aslida min al man' mana'ahu min haqqi dafa'ahu. Yani uni haqqidan bamidi to'sdi degan gap. Ve hiye endi mumanaa degan nima desa, mumanaa degan istilohiy ma'nosi adamu qabuli dalilil mustadil kullan aw ba'dan. Mustadilning dalilini qabul qilmaslik. Butunlay ya butunlay qabul qilmaslik yoki bir qismini qabul qilmaslik. Biz dalil mustadil deb bir narsa bor bizda. Ya'ni bu ilmul jadal, yoki ilmun niza, munazara. İlmul munazara babida bahs ve munazara degan bir ayrım bir fasıl, ayrım bir fan bor. Şuningda bizda mustadil deb bir narsa bor. Mustadil degan masalan biz ilmul mantiqda narsalarni ikkiga shunday ilmni ikki xil bo'lib birimiz tasavvur, yana bir tasdiq deb ikkiga bo'lamiz. Tasavvur degan ya'ni kalimat, so'zliklar, mufrat so'zliklar. Agar munozara shu tasavvurat ustida bo'lsa, buniki mu'tariz, itiroz bildiruvchi taraf. Men bir hukmni chiqaraman. Menga bir odam itiroz bildirdi. Bu itiroz bildiruvchi mustadil deb ataladi. Endi bu shu mustadilning itiroziga qarshi chiquvchi mani deb ataladi, mani. Endi agar bu munozara nima haqida bo'lsa, tasdiq haqida bo'lsa, ya'ni hukm haqida. Ya'ni nimalardan chiqqan tasavvurotlardan kelib chiqqan tasdiq haqida bo'lsa munozaratlar, hukm haqida bo'lsa, bu chaqda nima qiluvchi sail deb ataladi. Itiroz mu'tariz, itiroz bildiruvchi sail deb ataladi va bunga javob beruvchi muallil deb ataladi, muallil. O'sha istilohlar eson turib qolsin. Bu yerdagi mustadil degan kim hamda? Ya'ni itiroz mu'tariz, itiroz bildiruvchi. Biz Hanafi mazhabi bir hukmni chiqadi. Uning keyinidan bunga mustadil, ya'ni mu'tariz, itiroz bildiruvchi bunga itiroz bildirdi. İtiraz bildirip bir delil bilen tabii ki delil bilen itiraz bildirildi. Delil bilen itiraz bildirmese bu nima bo'lib qoldi chog'da anid, muanid bo'lib qoldi, muanid, mustadil muanid bo'lib qoldi. Endi mustadilning dalilini qabul va hiya adamu mumanaa deganimiz mustadilning dalilini qabul qilmaslik. Ya butunlay qabul qilmaslik yoki bir qismini qabul qilmaslik. Va hiya naw'an. Bu ikki xil bo'ladi. Qabul qilmaslik degan gap chuqur bu dalil bilan bo'ladi, dalil bilan. Ve hiye nev'an bu ikki xil bo'ladi. Masalan, man'ul illa. Birinchi turi illatni ma'ni qilamiz. Ya'ni masalan İmam Şafii biz bir masalani desak, İmam Şafii bunun qarshi holda bir masalani degan bo'lsa, uning keyinidan biz bu nima u mustadil. Ya'ni biz uni İmam Şafiining illatiga qaraymiz avval. Uning illati biz illat degan narsa emas bo'lsa, biz uni illat degan narsani ma'ni qiladigan gap. Masalan, birinchi qilib man'ul illa, illati ma'ni qilish yo'li bilan. Qavli Şafii, İmam Şafii rahimehulloh qavliga o'xshashki, nima dedi İmam Şafii rahimehulloh? Sadaqatul fitri vajabat bil fitri. Sadaqatul fitr bilan vojib bo'ldi dedi. İmam Şafii sadaqatul fitr bilan, ya'ni shu ruzet kuni kelishi bilan sadaqatul fitr vojib bo'ladi. Ruzet kuni qachon keladi? Ya'ni shu Ramazonniki oqshimi 29-akşamı gün çıktı ma 30 ay Ruzetning chiqqan akşamı Ruzetning kip bo'lgan bo'ladi. Shuni bilan sadaqat fitr vojib bo'ladi. Ya'ni sadaqat fitr vojib bo'lishniki illati nima fitrdor, Ruzet kunidor deb shunday deydi. Andagandan fala tasqutu bil mauti laylatal fitr. Shunday andagandan keyin laylatul fitr degan hech kechasi bir odam o'lib qolgan bo'lsa, Ruzet kechasi bir odam o'lib qolgan bo'lsa, buning gardinidan sadaqatul fitr saqit bo'lmaydi. Nimishqa? Chunki shu namoz shamdek oy chiqishi bilan Ruzet kechasi kirdima, gardinga sadaqatul fitr vojib bo'ldi. Shu kechasi o'lib qolgan odam gardinda sadaqatul fitrni ahli bilish kerak deydi. Qulna biz deymizki la nusallimu wujubaha bil fitr. Bir şey demene, muarada bir şey çıkıldı mana. Yani biz bu sadaqatul fitrniki fitr bilan, ya'ni Ruzet kirishi bilan vojib bo'lishiga taslim bo'lmaymiz. Buning illat ekanligiga, illatu sadaqat fitr ekanligiga biz la nusallim taslim bo'lmaymiz. Bal tajibu bi ra'sin yamunuhu va yali alayhi. Balki sadaqatul fitrning vojib bo'lishining illati nima? Illati
bi ra'sin yamunuhu. Ya'ni bi ra'sin yamunuhu degan gap yamunuhu degan gap ay yunfiquhu. Yamunu degan mu'nadan chiqqan mu'na. Mu'na degan nafaqa. Ya'ni yahtamilu nafaqatahu. Yahtamilu mu'natahu degan bo'ldi. Ya'ni balki sadaqatul fitr balki sadaqatul fitr uniki chiqimi uning chiqimini qilib beradigan, ya'ni uni yunfiqu chiqimini qilib beradigan, ya'ni chiqimini qilish ustiga olgan va yali alayhi uningga veli bo'ladigan odam beshiga vojib, odam beshiga vojib bo'ladigan gap. Illat ra'sin yamunuhu va yali alayhi. Illat shu. Sadaqatul fitr vojib bo'lishining illati bizda ra'sun yamunuhu bizning uni chiqim qilishimiz, chiqim qilish mas'uliyatini ustimizga olgan jon beshi va odam beshi va biz veli bo'ladigan. Anda veli bo'ladigan degan gap bo'lgandiki, masalan bir odamning xotiniga meni ayolimga meni chiqim qilish mas'uliyatim bor. Lekin ayolimga men veli emas. Ayolimga dadisi veli bo'la oladi. Men ayolim veli bo'lmagandan keyin sadaqatul fitrni ayolim o'zi beradi yoki men bergan chiqimimdan beradi. Cho'ng ayolim o'zi chiqarish kerak. Cho'ng balamga men veli bo'lamayman. Cho'ng balam bo'lsa, bu chaqda cho'ng bala o'zinikini o'zi beradi. Ammo kichik balaga men chiqimini qilib berish ustimga olgan va veli bo'laman. Unikini sadaqatul fitrni o'zim chiqaraman. Endi B. İkincisi men'ul hukm. Mumana ish qilib bo'lib, men'ul illatga qo'shilmaymiz. Ya'ni qarshi tarafniki illatiga yo'q, sizning illatingiz biz buni illat demaymiz. Shuning uchun bunday hukm chiqmaydi deymiz. Unda olgandan keyin biz illatga qo'shilmagandan keyin a masalada agar Imom Azamning mazhabida nima deydi? Mavtibidagi ma'asidagi so'zni qaraylik. Laylatul fitr deganda qala Shafiy Imom Shafiy rahimahulloh bunday deydi. Tajibu sadaqatul fitr Ramazonning oxirgi kunisi kun o'tirish bilan vojib bo'ladi. Kimki musulmon bo'lsa yoki hayit kechasi tug'ilsa, uni la tajibu fitratu uningga sadaqa fitr vojib bo'lmaydi. Va man mata fiha kimki o'sha hayit kechasi o'lib qolsa, uningga sadaqa fitr vojib bo'ladi deydi. Bizning mazhabimizda tajibu bi tulu'il fajri min yawmil fitr. Sadaqa fitr ro'za kunisi tong etishi bilan vojib bo'ladi. Ro'za kunisi tong etishlar vojib bo'ladi. Fatajibu alal awwalin andagandan keyin avval ishga vojib bo'ladi. Ya'ni bir odam ro'za kechasi musulmon bo'lsa yoki ro'za kechasi tug'ilgan bo'lsa, ikkinchisiga sadaqa fitr vojib bo'ladi. Dunal oxir qismi. Ya'ni bir odam ro'za kechasi o'lib qolgan bo'lsa, buning gadinga sadaqa fitr vojib bo'lmaydi dedik. Hukm o'xshamaydi mana. Illat o'xshamagandan keyin hukm o'xshamaydi. Endi B man'ul hukm. Hukmni ma'ni qilish. Qavlihi masalan İmam Şafii deydi ki, kaqavli fi mesir ras, boshqa masih qilishda deydi İmam Şafii. İnnehu ruknun. Boshqa masih qilish rukundur. Fayusannu taslisuhu kal ghasli. Andagandan keyin boshqa masih qilish rukundur. Andagandan keyin boshqa 3 qatim masih qilish sunnat bo'ladi kal ghasli. Xuddi 3 qatim yuyish kal ghasli, ghaslga o'xshash. Ya'ni masihni g'aslga qiyos qilyapti imom Shafiy. Xuddi yuyish a'zolarini 3 qatim yuyish sunnat edi, xuddi shuningdek masihni 3 qatim qilish sunnat deb shunda deydi. Qulna biz deymizki bunaqa la nusallim annal masnuna fil ghasli at-tathlis. Sizniki yuyish a'zolaridagi sunnat 3 qatim yuyish sunnat degan gapimizga biz taslim bo'lmaymiz. Ma illat buni masihning 3 qatim yuyish sunnat, masihni 3 qatim qilish sunnat. Chunki g'aslni 3 qatim yuyish a'zolarini 3 qatim yuyish sunnat bo'lganligidek deb qiyos qilsangiz, g'aslni illat qilsangiz biz bu illatga qo'shilmaymiz. Hukmni akasangiz biz bu hukmga qo'shilmaymiz. Deymizki la nusallimu annal masnuna fil ghasli at-tathlis. Ya'ni yuyish a'zolarida, yuydigan a'zolarda 3 qatim yuyish sunnat degan gapimizga biz taslim bo'lmaymiz. Balil masnunu huval ikmalu ba'dal fard. Hatta Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 2 qatim yuygan hadislarda 2 qatim tartag'a islomga kelgan, 3 qatim kelgan, islomga kelgan bizniki sunnat degan nima uchun? Sunnat li ikmalil fard. Ya'ni sunnat deganimiz bizning tayyorlik sunnatlar li ikmalil fard, ya'ni soni eng muhim bo'lgani bu yerda farzni mukammallashtirish uchun. Farzni mukammallashtirish, olisiz chalisiz qo'yish. Hatto bir odamniki bir qo'lini yoki bir qo'lida jin najosat bo'lsa, buni yuvib 3 qatim yuvish
muhim bu desa quli pokiz bo'lib, ashunda bir kuygan ko'nglida ulan pokiz bo'ldi o deb yani suv ichkili o'g'iday. Ya'ni shu qulida suv elib, suv ichkili bo'g'iday holatda pokiz bo'g'icha yuydigan gap. Bizdagi sunnat bo'g'ini shu. 3 qatim sanchu degan shu san aşı nimaga yetkiz asosiyatin ko'p holatlarda shu 3 qatim yuygan vaqtida pokiz bo'ladi aslida. Martam 3 martam degandek shu pokiz bo'ldi, shuning bilan 3 qatim to'xtalib qolgan. Bo'lmasa payg'ambar sollallohu kelgan hadislarda 3 qatim yuygan hadis degan kelgan 2 qatim olgan degan hadismi kelgan hammasi. Maqsad nima? Al-ikmalu ba'dal fard. Endi bizdagi 3 qatim yuyish sunnat degan hukm nima uchun desa, farzdan keyin mukammallashtirish uchun. Aslidagi sharhida nima deydi u? Al-ikmalu ba'dal fard degan fa fil vajhi masalan lamma istaw'aba al-fardu bil ghasl marratan. Yani yüzde masalan farz bir qatim yuyish bilan farz hammasi chiqadi bir qatim yuyish bilan. Sira ila taslisi li ikmal al-fard. Aş farzni 3 qatim yuyishga nima ayolanda desa, 3 farzni mukammallashtirish uchun. Ve fil ra'si başta lamma istaw'aba al-fardu bi masiru bil-ras. Hamda başni 4dan 1ga masih qilish bilan farz hammani o'z ichiga olganda sira ila al-ikmal bil-isti'ab. Başning hammasiga masih qilish bilan nima bo'ldi? Mukammallashtirish bilan ikmal qo'yildi isti'ab bilan. Fala hajata ila at-taslis. Unda 3 qatim masih qilish hojati yo'q. Endi ma'lumada tushuntirdi. Yeni bir gap Allah Teala masih qilinglar dedi. Bamsahu bi ru'usikum dedi. Fagsilu wujuhakum dedi. G'asl bilan mashniki lug'atdagi farqi bor. G'asl degan gap ya'ni bilasini suv temishqidek darajada yuyish, suvni oqtirish degan gap. Yuyiladigan a'zoning ustida suv yaga bihaytu taqturul ma, yani suv yaga temishqidek darajada suvni oqtirish g'asl deb ataladi. Masih degan gap yo'l qilingan mubtal, ya'ni yo'l qilingan qo'lni yet mubtallini shu a'zoga masih a'zosiga tekkizish degan bo'ladi. Demak, bu ikkisini ostida o'z mazmun farqi bor. Bir odam qo'lni yo'l qilib turib 3 qatim suyuksa, bu nimaga aylanib qoladi? G'aslga aylanib qoladi. Yuyish qaynab qoladi. Alloh taolo masih qiling degan bo'lsa, nima qilish kerak? Masih qilish kerak. Yuving degan bo'lsa, yuyish kerak. Endi Imom Shofiyniki masih 3 qatim masih qilish sunnat, chunki yuyilgan a'zoni 3 qatim yuyish sunnat bo'lganidek degan gapiga biz uningga qo'shilmaymiz, yo'q deymiz. Nimishqa? Yuyilgan a'zoni 3 qatim yuyish, 3 qatim yuyish sunnat emas, balki mukammal yuyish. Bu yerdagi sunnat 3 qatim yuyish nima uchun qo'yilgan? Farzni mukammallashtirish uchun qo'yilgan. Bizdagi sunnat farzni mukammallashtirish. Endi mana nimadagi masih kelsak-chu, masihda boshni 4dan 1ga masih qilish nima? Farz. İmam Şafii'nin vazifede başındaki 2 tükki masih qilsa bo'ldi. 1-2 tükki miqdor masih qilsa farz ado topadi. Endi biz boshning hammasiga masih qilamiz. Nima uchun? Shu farzni mukammallashtirish uchun. Bunda 3 qatim qilish hojat yo'q. Balki 3 qatim qilsak, g'aslga aylanib qolsa Alloh taolo masih qiling degan gapni g'asl qilib qo'ygan bo'lamiz. Shu shariat degan Alloh taolo qil deganni qilamiz, qilma deganni qilmaymiz. To'xtaymiz, mangdisi. Ondan bir shariatga bo'ysungan bo'lamiz. İkinci el-kavlu bi mucebil illa. El-kavlu bi mucebil illa. İlletning taqozosi bilan so'zlash. İllet nimani vojib qilgan bo'lsa, shuni deyish. Ve huve teslimul illa. Bu bo'lsa illetga taslim bo'lish. Endi qarshi taraf bizga bir illetni so'zlaydi. Biz deymiz shundoq. Biz bu illet kishimiz. Gap illetda emas, illet shu. Lekin masala hukmda. Ya'ni illetga sizning degan illetingizga bo'ysunamiz. Ammo masala bilakada deb tushuntiradigan gap. El-kavlu bi mucebil illa ve huve teslimul illa. Yoki bunda deymiz. Gap sizga illatni biz mi bo'ysunamiz, bu illatga taslim bo'lamiz. Lekin bu illat, mushu illatning o'zi biz chiqargan hukmni taqozo qiladi, siz chiqargan hukmni emas. Mushu illatning taqozosi biz chiqargan hukm, siz chiqargan hukm emas deydigan bunda rad qilish usuli bor. Masalan, ve bayanu anna hukmaha, ya'ni bu va huwa teslimul illa, mujabal illa degan illatga taslim bo'lish va shuni bayon qilishki, illatning hukmi g'ayru madda'ahul mustadil. Bu illatning hukmi mustadil da'vo qilgan hukmning g'ayridir. Qavli Zufar. Imom Zufar rahimahullohning qavliga o'xshashki, al-mirfaqu g'ayatun fala tadkhalu fil mughayya. Nima deydi Imom Zufar? Jaynak g'oyadir. Unda olgandan keyin mughayyaning tahtiga daxil bo'lmaydi deydi.
Demek Mustedilem'de İmam-ı Züfer İmam-ı Azam Ebu Hanife Rahimullah'ın şagirdlerinden ama bu İmam-ı Azam Ebu Hanife Ebu Yusuf İmam Muhammed Rahimullah'a bu meselede itiraz bildirildi. Bu itiraz bildirildi. İtiraz bildirip el mirfaku gayetun fe la tedhulu fil mugayyer. Mirfak degan gayettir. Gaye degan mugayyanın tahtiga daxil bo'lmaydi deydi. Biz qulna deymiz. Hiya gayetun. Bizning mirfakning g'oya ekanligiga biz nima qo'shilamiz, taslim bo'lamiz. Nahnu nusallim annal g'oyata annal mirfaqa g'oyatun. Tamam, buni taslim bo'lamiz. Amma fala tadkhulu fil mugayya degan gapga qo'shilmaymiz. O'sha g'oyat bo'ldi. G'oyat bo'lgandan keyin g'oyat mugayyanning tahtiga daxil bo'lmaydi degan gapga qo'shilmaymiz. Mutlaq bunday gap qo'shilmaymiz. Nima deymiz? Hiya g'oyatu saqit dunal maghsul fatadkhulu fil mugayya. Endi bizlarda g'oyat mat va g'oyat isqot deb ikki xil g'oyat bo'ladi. Tamam, g'oyat deganda qo'shildik. Lekin g'oyat mutlaq mugayyanning tahtiga daxil bo'lmaydi degan gapga qo'shilmaymiz. G'oya إذا كانت الغاية غاية مد فلا تدخل الغاية تحت المغيّة في المغيّة. إذا كان الغاية غاية إسقاط تدخل الغاية في المغيّة تحت المغيّة. ما هو bunda deymiz. Meyada bir qiz nima tafsil bor, tafsilot bor. Meyadagi g'oyatu isqot, ya'ni saqit qiladigan g'oyadir. Dunal maghsul degan dunal maghsul degan gap, ya'ni yuyiladigan yana emas. Bu nimani saqit qiladi? Yuyiladigan qo'lning uchidan jaynakchi bo'lgan yana emas, balki jaynakdan yuqori tarafini, jaynakdan tortib odamning dulusigacha bo'lgan, mankabgacha bo'lgan o'rinni saqit qilib o'tadigan g'oyat. Bunda g'oyat bo'lgandan keyin bu mug'ayyani o'z ichiga oladi. Agar Alloh taolo jaynakchi yuyinglar demagan bo'lsa, ya'ni qo'ltiqquchi yuyish, odam dulusi qo'ltiqquchi yuyish vojib bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun bu hayajni oldini olib, yuqori bilak larni yumsanglar bo'ladi, faqat jaynakchi yuysanglar bo'ladi degandan keyin jaynakni bilan qo'shib yuyamiz. Shu jaynakni qo'shib to'xtaymiz. Jaynakning ustiga chiqib ketmaymiz. Jaynakning ustiga chiqib ketmaymiz. Endi agar bu g'oyat madulab qolgan bo'lsa, ya'ni masalan atimmus siyama ila layl bo'lib qolgan bo'lsa, ro'za degan bu mutlaq bir to'xtash. Endi ila layl degandan keyin shu mutlaq bir to'xtashni demak kechigacha so'zash uchun kelgan. Bu yerdagi ila degan g'oya mutlaq bir to'xtashni kechigacha tortib so'zash uchun kelgan. Unda bo'lgandan keyin kecha bunda g'oyat bo'lganda g'oyat mug'ayyanning tahtiga daxil bo'lmaydi. Bu demak bu biz g'oyat deganni ishonamiz, lekin g'oyatning mutlaq mug'ayyanning tahtiga daxil bo'lmaydi degan ishonmaymiz. G'oyat mat bo'lsa daxil bo'lmaydi, g'oyat isqot bo'lsa daxil bo'ladi deydi. Uchinchi al-qalbu huwa naw'an. Uchinchisi al-qalb. Biz qarshi tarafga qiyosiga raddiya qaytarishdiki, uchinchi xil uslub bo'lsa, qalb uslubi, ya'ni ta'tir, aks masalani ta'tisiga o'rish. Huwa naw'an, bu ikki xil bo'ladi. Birinchi qalbul illati hukman val hukmi illatan. Birinchisi illatni hukmga o'rish, hukmni illatga o'rish. İmam Şafii rahimehullohning qavliga o'xshashki, İmam Şafii dedi yahrumu bay'ul hafnati min at-ta'ami bil hafnatayn minhu. İmam Şafii dediki bir uruch, ya'ni hafna degan gap ikki alqan kaffatayn. Ikki alqan to'rtquchi bo'lgan tomoq nima bir hafna bo'ladi. Ikki alqan, ya'ni at-ta'amun yamla'ul kaffayni huwa al-hafna. Ya'ni ikki uruch, bir uruch deymiz endi. Bir uruch taomni ikki uruch taomga setish nima harom bo'ladi. Bir uruch taomni shu taomning jinsida bo'lgan ikki uruch taomga setish harom bo'ladi. Demak, ya'ni ayda kichik narsalarmi jazoni mangdu deydi. Nima ish qilsa? Li'anna, chunki jarayanur riba fil kathir. Ya'ni ko'p narsadagi jazoning mingishi yujibu jarayanahu fil qalil. Az narsada jazoning mingishini vojib qiladi. Demak, bu yerda bizga illat nima desa, İmam Şafii, ya'ni az narsadagi bu jazoniki mangdiganligini illati ko'p narsada jazoni mangdima, ko'p narsa jazoni manggandan keyin az narsada mangadi. Kal asmani, masalan, pulga o'xshash. Xuddi pulniki ezimi jazoni mangadi, ko'pigimi jazoni mangadi. Shuning uchun boshqa yemakliklardami az narsadami jazoni bor, ko'p narsadami jazoni bor deydi. Qulna, biz deymizki la. Bunday emas, bunday emas. Bel jarayanuhu fil qalili yujibu jarayanuhu fil kaseer. Biz degani balki ezidiki
Bel ceryanun fil kalili yucibu ceryanun fil kesir. Ezidiki ezida cezanınki cari buluşu yucibu ceryanun fil kesir. Küpüde cezanın cari buluşunu vacip kılıdı. Bununki eksemez. Eğer bazıda küpüde vacip buludu, küpüde cezanı vacip buludu, ezidi vacip olmaydı aşva. Ama bazıda ezidi vacip buludu, küpüde ezidi vacip olsa küpüde vacip buludu. Ama bazıda ezidi vacip olmaydı, den küpüde vacip buludu. Azasında sizde yakmayımız deydi. Kel esmen pul okşaş deydi. Mesela pulun ezidi mi, küpüde mi cezanı var. Yani eğer okşaş bir riyalını bir adam 2 riyal tigetse, 1 riyalını 2 riyal tigetse cezana, 100 riyalını 2 riyal satsa cezana, 1 riyalını 2 riyal satsa cezana okşaş. Lekin nima ish qilganda chunki boyagi qiyos qanaqimiz biz ezidimi jazoni bo'lganlik uchun ko'pidimi jazoni bo'ldi deymiz. Ammo buni aksicha masalada ba'zida ezidi jazoni bo'lmaydi, ezidi jazoni bo'lmaydi, ko'pida jazoni bo'ldi degan masala. Masalan, bir tuxumni 2 tuxum bo'lsa jazoni bo'lmaydi, lekin bir yashik tuxumni 2 yashik tuxum bo'lsa jazoni bo'ladi. Ya'ni bir olma 2 olma, bir sho'xli 2 sho'xlida jazoni bo'lmaydi deydi Imom Shafiy, Imom Azam Abu Hanifa rahimahulloh mazhabida. B. Kalbu illetil hukmi illeten li dıddi zalikel hukm. Hamda kalbu illetil hukm. İkinci nusxası bunun hükümnün illetini aşı hükümnün karşısının illetiga, aşı hükümnün del karşısının illetiga ötkeş. Ki kavli Şafii. İmam Şafii rahimahullah'ın kavliga o'xshash ki savmu ramadana savmu fardın. Ramazan rozusi farz rozudur. Ramazan rozusi farz rozudur. Feyushtaratu lehu ta'yin. Andağandikin Ramazan bu farz rozuni tayin qilish shart etiladi. Kal qadoi. Xuddi qazoga o'xshash. Qazoga o'xshash. Aslında nima deydi? Qado deganda ey qadoi savmi ramadana yushtaratu lehu ta'yin. Ya'ni qado rozida Ramazanning qazosini tayin qilish shart edi. Xuddi shuningdek Ramazanniki adosini mu tayin qilish shart bo'ladi deydi. Qullar biz ona deymizki, mushu hukmda aksga o'rib, ta'sga o'rib deymizki, huwa savmu fardin. Ramazan ro'zasi farz ro'zadir. Andagan keyin savmu fardin o'xshash, mishakcha o'xshash. Fayushtaratu lahu ta'yin deganga nima deymiz? Ta'sga o'rib, hukmni ta'sga o'rib biz fala yushtaratu lahu ta'yin. Ba'da ta'yin ash-shar' degan qilib qo'yamiz. Ya'ni shariat buni Ramazonni farz ro'zada tayinlab bo'lgandan keyin uni bizning tayinlashimiz shart etilmaydi. Uni bizni tayinlashimiz shart etilmaydi. Kal qadoi ba'da ta'yin min al-'abd. Xuddi qazoga o'xshash. Qazo ro'ziga o'xshash. Qazo ro'zida ya'ni banda tarafdan tayinlab bo'lgandan keyin qazo ro'zini banda tarafidan tayinlab bo'lgandan keyin uni yana bir boshqa bir tayinlash shart bo'lmagandek farz ro'zini Alloh taolo tarafidan tayinlab bo'lgandan keyin uni boshqadan bir tayinlash shart emas. Min al-'abd degan nima deyotdi? Aslida ba'da ta'yin degan ay la yahtaju ila ta'yin akhir. Yana bir tayinga ehtiyoj yo'q. Banda tarafidan tayinlab bo'lgandan keyin yana bir qatim tayinlashga ehtiyoj bo'lmagandek Alloh taolo tarafidan tayinlab bo'lgandan keyin yana bir qatim tayinlashga ehtiyoj yo'q deydi. 4. Al-aks. Ham 4-xil usul qiyosga taqobil turishdiki 4-xil usul aks qoidasi. Aks degan nima desa? Huwa raddul hukmi ala khilafi sananihi al-awwal. Hukmni o'zining avval sanan degan tariq degan gap. O'zining avvalgi uslubining xilofi bilan qaytarish. Hukmni o'zining avvalgi ravishining xilofiga qaytarish. Qavli Shafi'i, Imom Shafi'i rahimahullohning qavliga o'xshashki, la tajibu zakatu fi huliyin nisa. Imom Shafi'i nima deydi? Ayollarning jabtug'ida, zibu-zinnat jabtug'ida zakat vojib bo'lmaydi deydi Imom Shafi'i rahimahulloh. Kasiyabil bazlati. Buni qiyos qilib, yana xuddi xizmat kiyimi, kasiyabil bazl degan ya'ni ishlash kiyimi, xizmat kiyimiga o'xshash. Bir ayolniki xizmat kiyimini kiysa vojib bo'lmaydi, zakat vojib bo'lmaydi xizmat kiyimiga. Xuddi shuningdek zibu-zinnat oltinlarga, bo'yin taqaydigan monjoqlarga, oltin bo'liblarga zakat vojib bo'lmaydi deydi. Qulna biz deymizki, fala tajibu fi huliyil rijali aydan kasiyabil bazlati. Anda bo'lsa, agar masala siz degandek bo'la bo'lsa, akshining zibu-zinnatlaridimi zakat vojib bo'lmaydi deymiz. Kasiyabil bazlati, ya'ni xizmat kiyimiga o'xshash. Xuddi akshining xizmat kiyimiga, ishlash kiyimiga zakat vojib bo'lmagandek, akshiniki zibu-zinnatlari akshi oltin taqmaydi, kumush taqaydi masalan. Akshining kumush, bu narsalarga zakat qiladigan narsa vojib bo'lsa, zakat vojib bo'lmaydi deymiz. Deymiz. U chaqda Imom Shafi'i deydi, akshi vojib bo'ladi deydi. Akshi vojib bo'lsa, ayol kishiga vojib bo'ladi.
deydigan gap chiqdi. Ayol kishi vojib bo'ladi deydi. Unda desa biz ayol kishiga vojib bo'ladi deydi. Hem o aks. Şu an aksicha agar sizniki ayol kishining buzunnatiga zakot vojib bo'lmaydigan bo'lsa, ayol kishining buzunnatiga zakot vojib bo'lmaydi. Deymiz ona jag'onda ayol kishi degan zakot vojib bo'lsa, ayol kishi vojib bo'ladi hamsi deymiz. 5. Fasadul vada. Ya'ni kayf shu vada degan shu hukmning vaz'i degan turimi. Shuniki hay'ati holatining buzilishi, fasad buzuq bo'lishi. Huwa bayanu kawnil illati g'ayru solih lil hukm. Ya'ni illatning hukmga yaramaydiganligini bayon qilish. Illatning hukmga yaramaydiganligini bayon qilish. Fasadul vada deb ataladi. Va ka qavli Shafi'i, Imom Shafi'i bilan qavli o'xshashki deydiki, islamu ahadiz zawjayni yafsidun nikah. Ya'ni yufsidun nikah. Ikki xotinning birining musulmon bo'lishi nikohni buzib o'tadi. Ya'ni agar ikki kafir xotin bo'lsa, kafir xotin ikkinchisi. Ikkisining birisi musulmon bo'lsa, musulmon bo'lgan amon buniki nikohi buzilib ketadi. Nikoh faslab, nikoh buzilib ketadi. Xuddi kaltidadi ahadihima, ikkisining birining murtad bo'lgani o'xshash. Ikki xotin musulmon bo'lsa, ikkisining biri shunda iymonda yenib olsa, iymonda yenib olgan amon buniki nikohi buzilib ketadi. Xuddi shunga o'xshash deb deydi Imom Shafi'i. Buning qulab biz deymizki, al-islamu urifa asiman lil huquq la rafi'an laha. Buning javobimiz islom huquqlarni saqlovchi bo'lib tunildi. Huquqlarni tatib olg'uchi, huquqlarni elib olg'uchi emas, balki huquqlarni saqlovchi bo'lib tunildi. Anda o'zi nima deysiz Shafi'i mazhabi, Hanafi mazhabida desa biz deymizki, bu yerdagi illat emas, bu ikkisining birining musulmon bo'lishi emas. Bu ikki xotinning biridagi nikohning buzilishidagi illat buni islom bo'lishi, musulmon bo'lishi emas. Xotin bo'lsa, buni biz nima qilamiz? Erini agar bir ayoli musulmon bo'lgan bo'lsa, erini islomga da'vat qilamiz. Musulmon bo'lamisiz, bo'lmamisiz deb da'vat qilsak, agar musulmon bo'lgani unimasa, mush unimaslik iba, mush unimaslikning o'zi buni nikohning buzilib ketishining furqatniki sababi, illati bo'ladi. Ya'ni unimaslik. Lekin uni musulmon bo'lish emas. Deb shunday javob bergan gap. 6. al-farq. Bizda farq deb narsa bor. Va bayanul farq baynal amrayn. Ikki ishning orasidagi farqni bayon qilish. Buni farq mal nima? Qiyas ma'al farq deb ataladi. Qiyas ma'al farq deb ko'p keladi fiqh kitoblarda. Ya'ni bu ikki ishning o'rtasida farq bor. Ya'ni ikki ish bor. Bu ikkisini o'tirib yug'itibsiz o'xshash, lekin bu ikkisi o'xshamaydi. Ma'u andaq ish, ma'u bundaq ish deb ikkisini ayiradigan gap. Ka qavli Shafi'i, Imom Shafi'i bilan qavli o'xshashki, İmam Şafii'nin tecibu zakatu fi malis sabiyyi li ighna'il fakir. İmam Şafii kichik bolaning malida zakat vojib bo'ladi. Nima ish qilsa, faqirni boy qilish uchun. O faqirni boy qilish uchun kichik bolaning malolamda, cho'ng odamning malolamda o'xshash faqir boy qiladi. Faqirni boy qilish uchun zakatning vojib bo'lishi faqirni boy qilish uchun. Shunda bo'lgandan keyin kichik bolaning malida zakatni faqirni boy qilib bo'ladi, shunga zakat vojib bo'ladi deydi. Kama fi malil baligh. Ya'ni cho'ng odamning milida faqirni boy qilib olganda kichik molning milida faqirni boy qilib bo'ldi deydi. Qullar bunga javobimiz deymizki, vujubu zakati alal balighi litathhiriz zunub. Balog'atga yetgan odamga zakatning vojib bo'lishi nima uchun? Litathhiriz zunub. Gunohlardan poklash uchundir. Chunki xud min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum dedima, sadaqatni elish nima uchun? Ularni gunohdan poklash uchun. Nima qilish? Faqirni boy qilish uchun emas. La li ighna'il faqir. Anda olgandan faftaraqa. Bu masalalar u masala o'xshamaydi. Cho'ng odamning balog'atga yetgan bolaning mildagi zakatning vojib bo'lishi bilan kichik bolaning mildiga zakat vojib o'xshamaydi. Kichik bolaning mildiga zakat vojib bo'lmaydi. Nimishqa? U kichik bolaning gunohi yo'q. Kichik bolaning balog'atga yetgandan keyingi gunohlar anda hisob qilinadi. Shuni paklashga mukallaf kichik bola. Inson. 7-si an-naqd. 7-usul qiyos qarashtirishdagi naqd usuli. Naqd degani nima desa, huwa bayanu takhallufil hukmi anil illa. Hukmning illatdan ayrilib qolganligini bayon qilish. Hukmning bu yerda illatdan ayrilib qolganligini bayon qilish. Ka qavli Shafi'i. Imom Shafi'i bilan qavli o'xshashki, al-wudu'u taharatun. Wudu' degan tahoratdir. Fayushtaratu lahu an-niyya. Unda olgandan bu wudu' qilmo niyat shart etiladi. Kat tayammum, xuddi tayammumga o'xshash. Tayammum tahorat edi, unga niyat qilish shart etilgan. Xuddi shuningdek wudu' tahoratdir, unga niyat qilish shart etiladi desa, xullar buning javobini deymizki, uning gapini naqidan li kalamihi. Falimadha la tajibu fi ghasli ath-thawbi wal badan? Anda olsa nimishqa
g'asli thawbi vel beden. Men kiyimimga najosat yuqib qolsa yoki vel beden yoki badanimga najosat yuqib qolsa, o'sha chog'da men niyat qilish vojib bo'lmaydi. Niyat qilish vojib bo'lmaydi. Bir odamning kiyimiga qon yuqib qolsa, bu kiyimini yuvasi kiyim pok bo'laverdi. Bu yerda kiyimni nima qilish vojib emas, niyat qilish vojib emas. Bir odamning badaniga najosat yuqib qolsa, shu najosatni yuvasi pok bo'laverdi. Niyat qilish shart emas, hatto sizning mazhabingizdami? Andag'andiki sizning gapingizcha bo'lganda, ya'ni vudu tahoratdir. Shu sababdan niyat qilish shart, xuddi tayammum tahorat bo'lgandan tayammum tahoratdir. Uni niyat qilish shart bo'ldi. Xuddi shuningdek vudu tahoratdir, niyat qilish shart degan gapingiz oqmaydi. Chunki g'asl sav kiyimni najosatdan poklashmi tahoratdir. Badanni najosatdan poklashmi tahoratdir. Lekin bularni bil ittifoq nima qilish niyat shart emas. Unda bo'lgandan vudu tumu niyat shart emas. Bu ammo bu tayammumdagi niyat shart bo'lsin masalasi. Fatayammamu saydan tayyiba degan tayammumu degan so'zning o'zi lug'at ma'nosidan nima chiqadi? Qasd qilinglar, niyat qilinglar, pok tuproqqa tahorat ilish niyatini qilinglar degan gap oyatning o'zidan chiqqanlik uchun niyat shart, niyat farz. Ammo ma masalalarda poklash degan gapning o'zidan niyatning farziga chiqmaydi deydi. Bu naqd deb ataladi. 8-si al-muarada. 8-si al-muarada. Muarada nusxasi. Muarada degan nima desa, hiya iqamatu dalili ala khilafi ma aqama alayhi al-khasmu ad-dalil. Ya'ni dalil turg'izish. Ma aqama alayhi al-khasmu ad-dalil. Raqib ya'ni qarshi taraf dalil turg'izgan narsaning dal qarshisiga dalil turg'izish. Ya'ni buni muarada deymiz. Qarshilashish degan muarada degan qarshilashish degan gap. Ya'ni qarshi taraf dalil turg'izgan narsaning dal aksiga, qarshisiga dalil turg'izish. Bu muarada deyiladi. Qavli Shafiy masalan. İmam Shafiy rahimehullohning qavliga o'xshashki, al-mashu ruknun fil wudu. Masih qilish tahoratda bir rukundir. Fayusannu taslithuhu kal ghasli. Endi unda bo'lgandan masihni 3 qatim qilish sunnat bo'ladi, kal ghasli xuddi yuydigan, ya'ni 3 qatim yuyish sunnat qilgandek. Ya'ni ghasl degan rukun, masih degan rukun. Xuddi mahsulot yuyiladigan, ya'ni 3 qatim yuyish sunnat bo'lgandek, masih qilgan 3 qatim masih qilish sunnat bo'ladi desa, buni dal aksicha dalil keltiramiz. Deymizki, al-mashu ruknun fala yusannu taslithuhu. Anladın? Al-mashu ruknun fa yusannu taslithuhu deb biz uni dal aksicha dalil keltiramiz. Ya'ni al-mashu ruknun fala yusannu taslithuhu kamasil khuffi va tayammum. Hada kal ghasli deb keltirma dalilni biz deymiz, dalil kamasil khuffi va tayammum. Masih degan rukundir. Uni 3 qatim yuyish sunnat bo'lmaydi. Kamasil khuffi xuddi uytakka masih qilish 3 qatim masih qilish sunnat bo'lmagandek. Va tayammum qilishni 3 qatim tayammum degan masihma, tayammum qilishni 3 qatim qilish sunnat bo'lmagandek. Xuddi shuningdek boshqa masih qilishni 3 qatim qilish sunnat bo'lmaydi, balki bir qatim kamil qilish sunnat. Boshni 4dan 1ga qilish farz bo'ladi. Deydi, mana shuning bilan bugungi darslarimizniki xulosasi nima bo'ldi? Bizga musannif rahimahulloh dastlabda qiyosniki nimalarni so'zladi? Qiyosning cho'ng to'lik, ikki to'lik bo'lganligini. Bir qiyos nav'iy, ya'ni bir qiyos jinsiy deb ikkiga bo'linganligini. Ya'ni qiyos bir narsaniki nav'isini o'z ichiga olganligini. Ba'zida qiyos jinsini o'z ichiga olganligini tag'imi keng holatda. Uni so'zlab bo'lgandan keyin bizga bu qiyosniki nimalarni qiyosga aloqador bo'lgan masalalardan sabab, shart, ma'nolarni tushuntirib berdi. Uning keyindan sabab deganniki bir narsaga ilib boradigan narsa, ta'sir ko'rsatmasa bir narsaga ilib boradigan narsa ekanligini, masalan yo'l bir yerga olib borgan yo'lga o'xshash masalan deb uni tushuntirdi. Undan keyin shartni tushuntirdi. Shart degan bir narsaning ichida bo'lmaydigan, tashqarida bo'ladigan, lekin o'sha narsa bu shart bo'lmasa u narsa bo'lmaydigan. Bunda muhim narsa masalan namozga tahorat shart bo'lgandek uni tushuntirdi. Undan keyin ma'noni tushuntirdi. Ma'no degan sabab hozir bo'lib bo'lgandan keyinmi uni qilish cheklanadigan. Masalan, hayz ko'rib qolsa, har kishi vaqti namozga vaqti kelib bo'lgandan keyin hayz ko'rib qolsa, bu namozga saq turadigan masala o'xshaydi. Buni ma'no deb atadiq. Uni keyindan bizga uni tushuntirib bo'lgandan keyin bizga abdumush qiyos bilan ilingan hukmni qarshi taraf yana qiyos bilan hukm olsa, buningga qarshi turish, u bizga e'tiroz bildirsa, bu javob berish masalalaridan 8 xil yo'lni bayon qilib, birinchi mumanaa, ya'ni qarshi tarafniki dalilini qabul qilmaslik, dalilni qabul qilishni ma'ni qilish
de buni birinchi illat nimani qilish. Bu illat emas, buning illat boshqa. Masalan, ro'za sadaqa fitrning vojib bo'lishidagi illat Imom Shafiy ro'zat kuni desa, yo'q, biz uni illat shu nima chiqim qiladigan odam beshi, ega bo'ladigan chiqim qiladigan odam beshi. Uni keyin bu hukmni qarshi turish, hukmni ma'ni qilish bilan bo'ladi. Masalan, boshqa masih qilish masalasida Imom Shafiy deydi, boshqa masih qilish degan rukun, uni 3 qatim masih qilish sunnat deydi. Biz deymiz, yo'q, bu boshqa masih qilish rukun, lekin uni 3 qatim masih qilish nima sunnat emas, balki farzdanki 3 qatim masih qilish sunnat bo'lishi illat nima? Hukm ikmalul fard. İkmal lil fard. Yani farzni kamil qilish uchun 3 qatim yeymiz. Farzni kamil qilish uchun 3 qatim yeymiz deb hukmni ma'ni qilamiz, aniki hukmini. Hamda ikkinchi hukm qilishimiz yo'li bo'lsa, ya'ni illatniki taqozosi kuchidash. Illatni shunda deymiz, lekin illatning o'zi biz chiqqan hukmni taqozo qildi, siz chiqqan hukm emas. Xuddi nima deganda Imom Zufar degandek. Imom Zufar nima deydi? Jannat degan g'oyatdir deydi, lekin g'oyat muayyan uchiga olmaydi deydi. Biz deymiz jannat degan g'oyatdir, lekin g'oyat mutlaq emas. G'oyat ikki xil. Bir g'oyat isqot, bir g'oyat mad deymiz. G'oyat mad bo'lsa, g'oyat muayyanning tahtiga daxil emas. Agar g'oyat isqot bo'lsa, g'oyat muayyanning tahtiga daxil deymiz. Üçüncüsü meseleni tədrisga edər, beşini ayığını beşiği örüp durup cevap veriş karşı tarafga. Mesela kalbul illeti hükmen ve hükme illa mesela illetni hüküm kılış, hükümni illet kılış. İmam Şafii'nin deydi, bir uruç dersini iki uruç dersini setiş haram buludu. Nimişqa dese, çünkü küpü de cezanı cari boğan dersinin ezilimi cezanı cari buludu. Bu da full okşaş dese, bizden ekçi deyimiz. Yani andamaz. Belki ezildi cezanı cari boğan dersinin küpü de cezanı cari buludu. Ama küpü de cezanı ba'zida aksi bo'lgan chog'da desa, küfrde cezanı nima bo'lgan jari bo'lgan narsani ezidi cezanı jari bo'lmaydigan ish bor. Masalan, pulning ezidi cezanı jari bo'lganligi uchun jiqidimi küfrdimi cezanı jari bo'ldi. Ammo boshqa puldan boshqa narsalarda küfrde cezanı jari bo'ladi, ezida cezanı jari bo'lmaydi. Uni keyin illatni hukmga o'rish, masalan, bir illatning hukmini shu illatning hukmini shu hukmning qarshisiga o'lish. Illatning hukmini shu hukmning qarshisiga o'tkazish bilan javob beradi. Imom Shafiy deydi, Ramazon ro'zasi farz, andaqandik uni tayin qilish shart etiladi, qazo o'xshaydi desa, bunga fayushtaratu lahu tayin degan shu hukmning o'zini fala yushtaratu lahu tayin deb o'lish. Ramazon ro'zasi farz, andaqandik unga tayin qilish shart etilmaydi. Shariat tayin qilgandan keyin, shariat tayinlab bo'lgandan keyin uni shart tayin qilmaydi deb. Şundan dördüncüsü aks dedik. Aks degan yani hükümni evvel qilavishning xilofi qaytirish. Masalan, evvel qilavishning xilofi qaytirish. Qanday qilib İmam Shafiy masalan ayol kishining bu sunnatlar zakat vojib bo'lmaydi dedi. Xizmat kiyimiga o'xshagan biz undan aksi javob berdik. Unda olganda ayol kishining bu sunnatlarda zakat vojib bo'lmaydi ekanda xizmat kiyimiga o'xshash desak, yo'q deydi, davosi buning ayol kishiga vojib bo'ldi deydigan gap. Beşincisi şu illatniki haleti buzuq. İllat bo'lishga yarmaydi, hukmning illat bo'lishga yarmaydi. Imom Shafiy degan mesela nima dedi? Ikki xotinning birining musulmon bo'lishi nikohning buzilishining illati desa, yo'q, biz bunga qo'shilmaymiz. Ikki xotinning biriniki musulmon bo'lishga unumasligining o'zi nikohning buzilishining illati. Musulmon bo'lish emas. Chunki islom dini degan haqlarni saqlash uchun o'tirib qo'yilgan, haqlarni tatib olish uchun emas deb javob beramiz. Beşincisi farq al-qiyas ma'al farq. Yani ikki narsani o'tirishdagi inchki farq, miqyosdagi farq. Masalan, Imom Shafiy kichik o'g'ilning molida zakat vojib bo'ladi, nima zakat degan fiqhni boy qilish uchun vojib bo'lgan deydi. Biz deymizki, yo'q, kichik o'g'ilniki molida zakat vojib bo'lmaydi, nima? Chunki zakat degan gunohni poklash uchun vojib bo'lgan, kichik o'g'il degan gunoh yozilmaydi deymiz. Bu ikkisi ayrim. Unki yettinchisi masalani sundirish, naqd qilish yo'li bilan javob qaytarish. Masalan, illatniki hükümün ayrılıp qilishni bayon qilish dedik. Masalan, Imom Shafii'mizda taharat vudu degan bu taharatdir. Andagandan keyin buni niyat qilish shart, xuddi tayammumni tahaраtlab buni niyat qilish shart bo'lgandek desa, biz unga
Yo'q. Anda olsa siz degandek o'zi nimishqa kiyimimizni, badimizni yuvsak tarat vacip bo'lmaydi deymiz deydi. 8. Muarada yani karma karşı delil bildiriyor. Mesela İmam Şafii nima dedi? Taratda mesih qilish rukun. Anda olgandan keyin bu 3 qatim mesih qilish sunnat. Yuyilgan azanga o'xshash desa biz deymizki, taratda mesih qilish rukun, uni 3 qatim yuyish sunnat olmaydi. Nimishqa kamasil xuffi va tayammum. O'zi qarama qarshi dalil keltirish. Yani xuddi uydagi mesih qilishda 3 qatim mesih qilish sunnat olmagandek, tayammum qilishda 3 qatim tayammum qilish sunnat olmagandek, mesih boshqa mesih qilishda 3 qatim mesih qilish sunnat emas, balki ikmal farz uchun u taharet urunlaridagi hukm 3 qatim yuvish emas, ya'ni taharatni farzini mukammallashtirish uchun o'tirib qo'yilgan. Ma'nodagi masala bundaq deb javob beramiz deb bugungi darsimizning xulosasi mushu. Xulosatul kalam ifodai maram qiyosning jami nimalar bilan biz xulosasi bilan bugungi darsimizni oxirlashtirdik va oxir davona alhamdulillah.